أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، Sad surasının 73 ve 78. ayetlerinde Allah aytadı: فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ إِلَّا إِبْلِيسَ اسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ قَالَ يَا إِبْلِيسُ ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين ملائكلر حملر برگلیکده سجده قلدلر İlla iblis kibir kıldı ve kafirlerden buldu. Allah etti ki, ey iblis, men uz kulum bilen yaratken narsaga sacda kılışından senge neme malilik kıldı? Kibir kıldı mı? Ya ki olilerden bul kaldı mı? O etti ki, men undan yakşıman. Sen meni oluğdan yarattın ve onu ise loydan yarattın dedi. U Alloh aytdi ki, sen uyurdan chiq, sen haydalgansan va qiyomat kuniga, hisob kuniga qadar senga mening la'natim bo'ladi dedi. Bugun 18 may 2024 yil Hijr surasining tafsiridan 5-chi bo'lim. Bundagi mavzular Iblis Odam alayhissalomga sajda qilishdan bosh tortganligi, Allah iblisdan buning sababini so'rashi, iblisni kibr bilan bunga bergan javobi, iblis Alloh huzuridan haydalishi va unga Allohning la'nati bo'lishligi. Mana shu mavzularni o'rganamiz. O'tgan darsda 30-chi oyatga yetib keldik. Alloh odam alayhissalomni yaratgach, farishtalarga sajda qilishni buyurgan edi. O'shanda aytadiki, فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ بس شو زخاطي ملائكالر هممالر برگلق ده سجده قلدلر دیده چونکه ملائكالر الله نیخش کرشد إِنَّ الْمُحِبَّ لِمَا يُحِبُّ الْمَحْبُوبُ مُتِيعُ یخش کرگن کسی یخش کرگن کسیسی استگن نرسسی که اطاعت قلد اینده غلو بولسه ده بعضن عاشقلر ده اشتسن که سن بلن دوزخی که چکی هم تیار من دیده Bu albatta haddan oshish, lekin yaxshi ko'rsa shu hamma narsaga tayyor bo'ladi-da odam mana shunaqa. Nima desa ham qiladi aytgani. Muhabbat bu og'izda emas, itoatda bo'ladi. Ana shuning uchun farishtalar Alloh nima desa shuni qilishyapti. Agar insoniyat bugun mana shu xotinlarga muhabbatchilik, Allohga muhabbati bo'lganda, ya'ni xotiniga shu yoki sevgilisiga do'zaxga ketishga ham roziman sen bilan degandek Allohni shunda yaxshi ko'rsa agar Hech qachon Allohga osib bo'lmas edi. Endi bu oyatda kelmadi, Baqara surasida kelgan farishtalar bu yerda sajda qilganda Odam alayhissalomning fazliga tan berib sajda qilgan. Shunchaki Alloh buyurgani uchun majburiy ko'rinishda emas. Alloh Odam alayhissalomga hamma narsani ismlarini o'rgatgan, farishtalardan so'raydi, farishtalar javob berisha olmaydi. Keyin Alloh Odamga sen ayt ularga ismlarini deydi. Odam alayhissalom narsalarni ismlarini aytib berganlarida farishtalar tan bergan Odam alayhissalomga. Maqsad bu sajda endi aytdi qilmasak bo'lmaydi, qilish kerak ekan degandek emas. Odam alayhissalomga ham tan berib sajda qilishgan. Mana shundan bilinadiki, ilmga tan berish malaklik xislati, ilmga kibr qilish iblislik xislati ekan. Mana bir odamlar bor, o'zidan bir ilmliroq odam chiqsa tan beradi, qoyil zo'r ekan deydi. Mana shu farishtalik xislati deyapmiz. Ama bir adamlar var, o'zidan ilmliroq inson chiqsa hiç bo'yingiz kelmaydi unga. Ha, bu ham endi bir nima deyapti-da deb imkon qadar yerga urib qolishga harakat qiladi.
Mana shu iblislik xislati bu. Kibr ya'ni. Endi farishtalarni sajda qilishida Alloh fa harfi bilan keltirdi. Fasajadal. Bu degani o'sha zihot qildi degani. Ya'ni hech ikkilanish, o'ylanib o'tirish qilsam ekan nima deysizlar deb maslahat qilish. Bunaqa narsalar yo'q. Shu zihoti farishtalar sajda qildi. Keyin sajda qilganliklarida Alloh aytayaptiki, kulluhum ajma'un. Hammalari birgalikda deyapti. Nima degani? Hammalari birgalikda. Agar faqat kulluhum hammalari sajda qildi deganda unda birgalikda degan ma'no chiqmas edi-da, masalan. Biz mana shu xonada bir 10 kishi yig'ildik, tasavvur qiling. Hammamiz jamlanib o'tiribmiz, to'planib. Lekin bu degani biz hammamiz bir vaqtda to'plandik degani emas. Kimdir hozir keldi, kimdir yarim soat oldin kelgan. Muhimi to'planganmiz shu yerda. Ya'ni makon jamlab o'tiribdi bizni. Ammo zamonda har xil bo'lishimiz mumkin. Endi agar hammani bir vaqtni o'zida bir makon jamlagan bo'lsa, ana shuni kulluhum ajma'un deyiladi. Kulluhum bitta makon ularda to'pladi, ajma'un bitta zamon ularda to'pladi degani. Ya'ni bir barakaga, bir barakaga hammalari bir vaqtni o'zida sajda qildilar degani. Bittasi sajda qilgan uchun keyin qolgani qarab turib sajda qilish kerak ekan shekilli, qilmasa ketib nima qilamiz endi deb ikkilanib keyin unga ergashib sajda qildi, unaqa emas. Hammasi qildi, ajma'un degani bo'lsa bir vaqtni o'zida qildi degani. Haligi qo'ylarning podasiga qarasang, bittasi ketgandan keyin qolganlar u yoqqa qaraydi-da, bu yoqqa qaraydi-da. Ketyapti, endi ketish kerak ekan deb ketaveradi, unaqa emas-da. Hammasi bir vaqtni o'zida sajda qildi. Mana bu dalilki farishtalar o'sha Allohning amrini sajda qilinglar deganini har bittasi o'ziga tegishli deb qabul qilgan. Shuning uchun har bittasi o'zidan bilib sajdan boshlayapti. Endi farishtalarning mana shu xislatidan bir ibrat, mu'min odam Qur'on sajdasini eshitsa ham shunday shu zahoti sajda qilish kerak. Uni qori o'qiyapti, men o'qiganim yo'q. Buni qori aytayapti, men eshitganim yo'q deb ana shu illo iblis degandek kibr qilib ajralib turmay hammadan. Hamma sajda qilganda u ham o'shaganda shu zahoti maloyikalarga o'xshab sajdaga yiqilishligi kerak. Agar kimdir aytsa-ki, "A, u farishtalarning sifati-ku, eshitgan zahoti sajdaga yiqilish. Biz odammiz-ku. Nimaga farishtalarga aytilgan gapni biz odamlar qilishimiz kerak?" desa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozda saf tortishdi, nimaga o'xshatganlar? "Ala tasifuna kama tasiful malaika?" Maloyikalar saf tortgandek saf tortmaysizlarmi deganlar. Demak, inson maloyikaga o'xshashga harakat qilish kerak ekan, safida maloyikaga o'xshab tortishni targ'ib qilyaptilar. Shunga o'xshash, shunday sajda oyatini eshitsang, maloyikalarga o'xshab shunday sajdaga yiqil. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Iza qara ibnu adam as-sajdata fazajda iyatazal ash-shayton yabki yaqul ya waylahu umira bis-sujudi fasajada falahul janna wa umirtu bis-sujudi fa abaytu falyannar." Agar odam bolasi sajda oyatini eshitib sajda qilsa yoki o'qib, keyin shayton undan chetga o'tar ekanda yig'lab aytar ekan, "Ha holiga voyl bugur. Bu sajdaga buyurildi-da sajda qildi, unga jannat. Men esa sajdaga buyurilgandim, sajda qilmadim, menga do'zax" der ekan. Imom Muslimda kelgan hadis. Ana shu uchun ham sajda oyatiga be'tiborlikni ko'rasiz odamlarda. Shaytonga yoqmaydi-da bu. Imkon qadar sajda oyatini o'qimaslikka harakat qilishadi. O'qisa eshitmaslikka harakat qiladi. Yoki eshitsa ham sajda qilmaslikka harakat qilib qochib qoladi. Shu qor o'qiyotgan joyida o'sha yerda ovozini pastlatib qo'yadi, eshitmaydi. Shaytonga yoqmaskanki insonga shu darajada buni eshittirishi yoki o'qitishga qarshilik qiladi yoki sajda qilishiga. Endi qarang, iblis bitta sajdadan bosh tortgach borlig'ida shuncha yomonlik paydo bo'ldi. Sizga savol. Bugun necha milliard odam sajdadan bosh tortib yuribdi? Ana shuning uchun ham borliq zulmga to'lib ketgan. Butun yer yuzi. Bitta sajdadan bosh tortganda shuncha yomonlik kelib chiqdi. Endi bugun milliard milliard odam sajdadan bosh tortib yurganda nimani kutasiz bu odamzoddan endi? Hamma yomonlik shundan chiqadi. Endi keyingi oyatga o'tamiz. Alloh aytadi: "Illa iblisa aba an yakuna ma'as-sajidin." Illa magar iblis unamadi sajda qiluvchilar bilan birga bo'lishlikka. Ma'lumki iblis malaikalardan bo'lmagan o'zi. Bunga dalil Kahf surasining 50-oyatida o'tdi. "Kana minal jin."
u jinlardan edi dedi Alloh. Savol: Modom u jinlardan bo'lsa, Alloh sajdani maloyikalarga aytgan bo'lsa, nimaga o'zi iblis sajda qilish kerak edi? Amr maloyikalarga qaratilgan edi-ku. Iblisga qaratilgan emas edi-ku o'zi. Buning birinchi sababi maloyikalar iblisdan da oliy bo'lib turib sajda qilyapti. Ular nurdan bo'lib turib shu loyga sajda qilyapti. Endi nurdan past darajadagi mana bu nor, olov ya'ni o'sha loyga odam alayhissalomga sajda qilish kerak emasmi? Va tariqalo sajda qilish kerak edi. Tasavvur qil sen bir kattakon boshliqni xizmatchisisan. Haydovchisisan masalan. Kattakon boshliq bir odamni oldiga bordida qo'lini ko'ksiga qo'yib, unga hurmat ehtirom ko'rsatib so'rashib yotdi bilan. Sen qo'qqayib o'tiraversang, men undan afzalman deb. O'shanda buni ko'rgan har qanday odam aytadimi? Sen kimsan? Mana yerda xo'jayining qulluq qilib yotibdi bu odamga. Sen kimsan? O'zing o'shani bir haydovchisi bo'lsang. Yoki o'shani bir xizmatkor bo'lsang o'zing. Sen kimsan? Xo'jayining salom berayotgan odamga sen unaqa qilib kibr qilib men qilmayman deysan? Ana shunga o'xshaydi-da bu. Iblis sajda qilmayapti. Iblisdan zo'r maloyikalar sajda qilib o'tiribdi. Tabiiyki bu yerda mana shu gap aytilgan. Sen kimsan sajda qilmaysan? Mana yerda sendan zo'rlar sajda qilyapti. Ana shuning uchun garchi aslida sajda Alloh uni maloyikalarga aytgan bo'lsa-da iblis ham qilish kerak edi. Sendan zo'rlar qilib o'tiribdi chunki. Mana shundan bir foyda chiqib keladi. Sendan zo'rlar bir narsaga bo'yin egib o'tirgan bo'lsa, tam berib o'tirgan bo'lsa, sen hech kim emassan endi. Hurmatingni bilib, o'zingni haddingni bilib sen ham bo'yningni egib tan beraver. Aks holda oqibating yomon bo'ladi. Ikkinchi sababi. Garchi Alloh maloyikalarga aytgan bo'lsa-da avvalda, ya'ni men odam yarataman deb maloyikalarga aytdi-ku. Lekin o'shalarning ichida iblis ham eshitib o'tirgandi. Modom Allohning amrini eshitdimi, u tamom unga amr qilindi hisob bo'ladi. Mana bir ko'zi ko'r kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga kelib, "Ya Rasululloh, meni yetaklovchim yo'q. Uyim uzoq. Masjidga kela olmayman. Menga uzr bormi?" degan-ku. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam azonni eshitasanmi deganlar. "Ha" deganda fa'ajib unda javob qildi deganlar. Qarang, asli azonni ko'rlarga aytilgani yo'q faqat. Azonni sog'larga, boshqaga aytilyapti. Lekin sen ham eshitdingmi? Tamom javob qildi deganlar. Ana shunga o'xshash farishtalarga amr qilinyapti. Uni ichida iblis ham eshitib o'tiribdimi? Tamom javob qilish kerak edi. Unga aytilgan hisoblanardi bu. Shuning uchun mana A'rof surasida kelgan iz amar tuk deydi Alloh shaytonga. Men senga amr qilganimda nega sajda qilmading deydi. Ko'rayapsizmi? Butun maloyikalarga qaratilgan amrni senga amr degan. Mana bundan yana bir foyda kelib chiqadi. Allohning Qur'ondagi buyruq qaytariqlari, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislaridagi buyruq qaytariqlarini har kim menga aytilyapti deb qabul qilish kerak ekan. Subhanalloh, hozir odamlarga bir kasallik degan bu yahudga kelgan, bu mushrikka kelgan, bu munofiqqa kelgan, hamma oyat unga bunga kelgan ekan, bu kishi bizga hech narsa kelmagan ekan. Shunda aytasiz, yaxshiyam, o'sha sen unga kelgan, bunga kelgan deyotgan oyatlar, hadislar senga o'xshagan shu tuproqdan bo'lgan odamga kelganda yaxshiyam. Agar u bir boshqa maxluqqa kelganda, unda iblisdan battar bo'lar ekansan sen. Chunki mana iblis ham ana shunaqa qilib kibr qilyapti-da. Menga tegishli emas deganday qilib. Inson har bir oyat hadisda o'ziga aytilgan deb qabul qilish kerak. Unga kelgan, bunga kelgan emas, eshitdingmi senga kelgan. Shu quloqingga keldimi, tamom senga kelgan ana shu. Bunga sahobalar siyratini qarasang, o'nlab misollar topasan. Aniq kofirlarga aytilib turilgan narsalarni o'zlariga kelgan deb qabul qilishgan. Masalan, Umar roziyallohu anhu qissalarida u kishi azhabtum toyibatikum fi hayatikumud dunya. Sizlar hayotiy dunyolaringda shirin shakar narsalaringni tugatib qo'ydinglar degan oyatni o'zlariga kelgan deb qabul qilganlar. Men ana shunga tushib qolishdan qo'rqaman deganlar. Holbuki u kofirlar haqida kelgan oyat. Ammo mu'min ana shunaqa bo'ladi. Iblisga o'xshaganlar bo'lsa, ana shu unga kelgan, bunga kelgan, menga kelmagan deb turaveradi. Uchinchi sababi, iblis garchi maloyikalardan bo'lmasa-da, maloyikalarga o'zini o'xshatib olgandi. Ibn Kasir rahimahulloh oyatning tafsirida aytganlar, u maloyikalarning fe'llari bilan sifatlanib olgan, ularga o'zini o'xshatib olgan, u o'zicha ibodat qilgan maloyikalarga o'xshab, shuning uchun maloyikalarga qilingan xitobga u ham kirdi. Muxolif qilib esa osiy bo'ldi.
Chunki hojat paytida har qanday idish o'zining ichidagi narsani chiqaradi. Unga tabiati xiyonat qildi deganlar. Ya'ni demak iblis u farishtalarga o'xshatib o'zini farishtalardek obid, zokir bo'lib olgan. Hozirgi zamon tilida o'zidan farishta yasab oldi deydi-ku, ana shunaqa o'zidan farishta yasab olgan bo'lgan u. Ana shuning uchun ularga kelgan buyruq bunga ham kelyapti. Ammo u tabiati unga xiyonat qildi baribir. Ya'ni o'zidan farishta yasab olgan farishta emasdi. Narsaga bir narsaga chiroyli ism qo'yib qo'yganing bilan u narsaga aylanib qolmaydi-ku, baribir u ichidagi fosh bo'ladi. Masalan, misni ustiga tilla suv yugurtirib qo'ysang, har bir 5 kun, 10 kun, 1 oy, 1 yil masalan, tillaga o'xshab turar, lekin baribir bir kun ustidagi shu suv uchib ketib, tagidan mis chiqib qoladi uni. Baribir tabiat fosh bo'ladi. Ana shunga o'xshash iblis ham o'zidan malaka yasab oldi, baribir tabiat fosh bo'ldi. Unga tabiat xiyonat qildi degani shu. Hamma idish o'zidagi narsani chiqaradi degani bo'lsa, o'zimizda aytgandek qozonda bori cho'michga chiqadi. Shuning uchun ham odam qanchalik o'zidan avliyo yasab olmasin, olim yasab olmasin, taqvodor yasab olmasin, baribir bir kun emas bir kun uni ichidagi fosh bo'ladi. Kasalni qancha yashirsang ham uni istimas fosh qilgani kabi. Allohni aldab bo'lmaydi. Odamlarni aldirsan, Allohni aldab bo'lmaydi. Alloh baribir uni sen haqiqatingni fosh qiladi bir kun. Endi mana bundan yana bir foyda chiqadi. Inson o'zini birovga o'xshatganda endi unga kelgan taqdirlarga ham o'xshash kerak ekan, o'shanga rozi bo'lish kerak ekan. Mana qarang, iblis o'zini malaikalarga o'xshatib oldi. Nimada? Ha, go'yoki shu zikrni qilib, tasbihni aytib yuraversang, osmonlarda uchib yurar ekansan, zo'r ekan. Farishtalarning yonida, Allohning yonida yurar ekansan, zo'r-ku. Bo'ldi emas ekanda. Al-g'ur al-g'unmu bil-g'urmi degan qoida bor. Har qanday kirim chiqim evaziga bo'ladi. Ya'ni sen bir narsadan foyda olyapsanmi, endi undan zararim ko'rishing kerak. Unga kelgan mas'uliyat senga ham kelishi kerak. Malaklik degani faqat osmonlarda uchib yurish degani emas ekan mana. Malak yerga tushasan, o'sha balki yerdagi loydan bo'lgan insonga boshingni egasan desa egish kerak ekan. Asl osmonlarda uchib yurgan maxluq bo'lsa ham. Ana shu joyga iblis demak ketdi. U o'ylagandiki, malaklik osmonlarda uchib yurishda faqat. Bunaq qilib yerga tushib, mana balchiqqa xizmat qilib yurish emas malaklik. Ana shunaqa deb kibrga ketib qoldi u. Siz iblisni bu gapini gapirar ekansiz, o'ylamang faqat u iblis deb. Hozir odamlarga qarsangiz, odamlarda ham aksarida mana shu illat topasiz, iblis kasalligini. Masalan, olimlarga havas qilishadi. Nimasiga havas qiladi olimni? Ba'zi olimlarni ko'radi, u ko'tar-ko'tar bo'lib yuribdi. Samolyotdan tushib yurtayotgan minadi, vertolyotdan tushib uni qizil gilamga tushirishadi, qizil gilamdan limuzinga minib ketadi, kazo-kazolar bilan yuribdi, podshohlar bilan. Ana shu joyda ketdi uni mana bu qalbidagi bir odamni xirs dunyoga bo'lgan qiziqishi. Unga ana shu paytda o'sha olimga havas qilishlikni targ'ib qiladi qalbidagi xirsi. Havasim keldi deydi. Agar o'zi umidini uzgan bo'lsa unday bo'lishdan, meni bolalarim ham shunday bo'lsin deydi keyin. U o'yladiki, men uni ilmiga havas qilyapman deydi. Holbuki uni shuhratiga havas qilyapti osmonlarda uchib yurishligiga. Buning tasdig'i keyin ana o'sha ilmni ortidan kelgan mashaqqatlarga chidamaydi u. Agar inson haqqoniy olim bo'lsa qamaladi albatta. Aksar holda. Ayniqsa bugungi kun. Qamoq ko'rmagan olimni robboniy olim topolmaysiz. Biz olimlar qamalsin demaymiz nazbullar, lekin bu haqiqat bu. Qamoq ko'rmagan robboniy olimni topolmaysiz. Odamlar uni tuhmat qiladi. Tuhmat qilinmagan robboniy olimni topolmaysiz. Odamlar uni haqoratlaydi, odamlar uni qadrlamaydi umuman. Shunaqangi haqoratlanmagan olimni topolmaysiz. Endi ana shunaqangi taqdirlar kela boshlasa, tinch o'tir bolam deydi qarab. Tinch o'tir bolam deydigan san, nimaga havasing kelgandi unda? Demak, sen ilmga havasing kelmagan, shuhratga havasing kelgan. Ana shu ayni iblisni xislatlayapmiz. U malaikalik deganda o'ylaganki, shu osmonlarda uchib yurish faqat. A malaika vaqti kelganda yerda mana balchiqqa sajda qilar ekan ham. Xizmat qilar ekan ham kerak bo'lsa. Ana bu joyga uchib ketdi. Agar sen ham shunaqa bo'lsang, senda ham iblislik xislatidan bir qamchi bor. Shuning uchun nimaga havasing kelayotganligiga qara. Bu bir odamga o'zingni o'xshatishing, unga kelayotgan taqdirlarda ham o'zingni o'xshatishing ekan. Ana shuni haqiqatni bilgan mana Varaqa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga shunday vahiy kelgan kuni yo'q. Har hech narsa yo'q edi u kunda. Qani edi qavming seni chiqarib olayotgan kunda men seni yoningda bo'lsam degan. Qarang,
Hala in birinci vahiy kiliyapti. Dedi ki, biliyapti ki vahiy kil dedi yani bu ilim yani. Tamam adamda unga düşmanlik kıladı yani. Osmanlı'da düşü yürüdü yani bas fakat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatta o şunda acıbılan yani. Kavun bin çıkar uğradım diyenler. Varaka etken ki sen kiltirgen bu narsanı kim olup kilgen bu ise elbet döngü düşmanlık kılıngen, elbet döngü azar verilgen diyen. Bu uzgelmez Allah'ta kanunu. Bu yoldan şunaka bunu meşakkatı geç digenlerge çıkarılgen. Bugün Al-Bukhari'de fakirlanıştı biladı. Al-Bukhari'de yoldan yürütken adamlarda ise bunlar da huda uruklu gendiydi. Al-Bukhari'ye uzun yurtdüge sığmagen. Onu hem hayda gensen vakti de. Üyem yüreği sıkılıp ulgen. Hazıram kutu şuna kabul yaptı. Hazıram alimlerde hayda yapsan, yurtdüge sığdırma yapsan, kam yapsan. Bu kuruk ularda şu an şükratı bilen, fakirlanış bilen bu. Mediken onlar ki irgeçiş, uzun okşatışı adam. Bana umul mu'minler. Umul mu'mininlik şeref. Hazır hakan deyip de Müslüman ayol geyitin. Umul mu'mininler de onu da buluştu. İster değil miydi? Sen yoy deydi. Yığla uğradı usça. Umul mu'mininlik değil mi bugün karayın? Umul mu'mininler üylerde oylup kozun kaynamagen. Yiğidigen narsas bulmagen. Umul mu'mininler dünyada kün görmagen. Ha, ularım şunçun bizden bir adamlarga okşap bir narsalar kısayık bizden şunlaka yaşasayık diyen Allah ne dedi? Şimdi keskin ayet düşürdü. İn kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fa ta'alayna umatti'ukunna wa sarihukunna sarahan jamila. Agar hayotu dunyo bilan uni zinatdan istasanglar, ana shu odamlarga o'xshab yashashlikdi. Kelinglar sizlarga chiroyli qilib matohiylarni beraylikdi, chiroyli qilib javob bilan berib yuboraylik degan. Boringlar, shuna qilib yashanglar unda. Ammo umul mu'minin bo'lishni istayapsizlarmi? In kuntunna turidna Alloh va rasulahu va darral oxirah. Allohni va rasulini va oxirat diyorini istaymiz deysizlarmi? Unda Alloh sizlardan muhsinatlarga u yoqda ajrdan azim tayyorlab qo'ygan degan. Bu yoqda emas. Umul mu'minlik bu kimsan palonchani xotiniman deb yurish bilan bo'lmaydi ekan. U yoqda bo'lar ekan uni ajri, bu yoqda hech vaqo yo'q degan. Maqsad inson birovga havas qilsa, uni faqat foydali jihatlariga emas, endi uni bir zararlik jihatlariga ham chidash kerak bo'lar ekan. Aks holda iblisga aylanasan. Shuning uchun ham maqsad mana iblisni shu maloyikalarni ichidan zikr qilinyapti, garchi o'z maloyikalardan bo'lmasa ham. Bu o'zini o'shalarga o'xshatib olgandi ya'ni. Illa iblisa aba, illa iblis unamadi deyapti. Unamadi degani maqsad bu yerda kibr qildi. Bu chunki boshqa oyatlarda keldi, mana Sot surasida o'qidik, illa iblis istakbara va kana minal kafirin. Iblis kibr qildi, o'zini katta olib va kofirlardan bo'ldi degan. Mana shu yerda lekin shu ibo degan so'zni keltirgani, ibo degani bu o'zbekcha ibo hayo degani emas. Ibo unamaslik degani. O'zini tortish. Aslida o'sha ibo hayo degan gap ham shu aba so'zidan kelib chiqqan. Chunki mana qiz bola birov unga yomon ishni taklif qilsa unamaydi unga. Ibo hayo degani ana shu. Ammo bu yerda hozir unaqangi ibo hayo qildi emas. U yerda sajda qilishga unamadi, kibr qildi ya'ni. Xullas shundan bir foyda. Kufr faqatgina inkor emas ekan. Kufrul ibo degan kufr ham bor ekan. Unamaslik kufri. Ya'ni iblis masalan Allohning borligini inkor qilmagan. Alloh yaratuvchiligini, Allohga ibodat qilish kerakligini, jannatni, do'zaxni, qiyomatni hech narsani inkor qilmagan. Shu gapga diqqat qiling. Iblis biz bugun iymon keltirishimiz kerak bo'lgan g'aybiyotlar bor-ku, shularni birortasini inkor qilmagan. Nimaga kofir undi u? Chunki u garchi bularni inkor qilmasa-da, endi Allohning buyrug'iga binoan yashash kerakligini o'sha jahannamga kirmaslik uchun, jannatga kirish uchun Allohga itoat qilish kerakligini unamagan. Ana shuning uchun kofir bo'lgan. Bugun bir toifa johillar bor. Ha, bu ham ishonadi qiyomatga deydi. Nasroniyni ko'rsatib, yoki bu ham ishonadi qiyomatga deydi. Yahudiyni ko'rsatib, yoki bir murtad bo'lgan bir odamni ko'rsatib, ha, bu ham ishonadi jannatga, do'zaxga. Bu ham shunga harakat qilib yotibdi deydi. Ha, odam ishonishi bo'ldi degani emas ekan. Endi o'sha ishonganiga yarasha yashash kerak ekan. Aks holda buni kufrul ibodat deyiladi. Ya'ni unamaslik kufri. Seni kallangdagi ishkal shuki, kufrni faqat inkor deb o'ylab olgansan. Inkor qilgan bo'lsagina kofir bo'ladi, deymas. Iblis hech narsani inkor qilmagan, lekin kofirmi? Demak, sen ham hozir ba'zan hech narsani inkor qilmasang ham kofir bo'lib qolishing mumkin unamasang agar shariatga yurishlikka. Masalan, bugun nima uchun tog'utlarni kofir deymiz? Ular kerak bo'lsa inkor qilmaydi, ishonaman deydi men ham. Qiyomatga, jannatga men ham la ilaha illalloh deyman deydi. Lekin unamaydi o'sha la ilaha illalloh bilan yashashga. Uni nimadan bahona qilsa ham? Taxtini bahona qiladimi? Tinchligimni o'ylayapman deydimi? Mana o'ylasa ham, nima bo'lganda ham unamaydi. Ana shu unamaslik kufri deyiladi.
İblis küfürden farkı yok bunun. Unamaslık bazen aksar halde yani kaysarlıktan kim çıkar. İbn-i Kesir rahmetullah çünkü şu ayetin tafsir etkiler inaden ve haseden ve küfran. Nege iblis unamadı? Kaysarlıktan diyorlar. Hasetten ve küfürden. Çünkü bana olavudu karayın. Olavudu şuna kanki kaysarlığı bor ki paske karatı yok sizin tipi iki doğradı. Bana gürt çöpün yok kanda karayın. Peki zajikelke yok kanda. Onu paske karatı yok sizin tipi iki doğradı. Ana şu iblis hısladı aslında. Onu tabiatı onge hıyanat kıldı değildi ki ana şu gibi. O olavudan yaratılınken için doğum tipi iki kurtarırlardı. Hiç bu yine ikisi kemiydi paske. Agar senin kalbinin hem anşıda hıslat bulsa, bunda uzini tizde ıslah kıl. Aks halde iblis kökşüp kafa bulasın ahire. Bazı adamlar bu arada şuna kapı etti, uzugi uzu uzur çıkar var adamın, şuna kanka ucarman deydi. Min kaysarlıgim var ağız gine deydi. Ha ne indi, şuna kaysarlıgim bulsa, hamme senge bu yüge iş gereksin, çıkmaya bu yüge imazlıgın gireyim. Boldu mu? Çünkü senge indi şuna klingen sen sen de gana, sen çünkü uzur senge de gana mı? Ha onda iblis kem uzur buluş gerek, bana o olavdan yaratılın gen, sen yakşam tuprağdan yaratılın gen sen, sende uzu tuprağda paske ketiş hususiyeti var. İblis olavdan yaratılın gen, olavda aslı paske ketiş hususiyeti yok. İndi karayın, o şey paske ketiş hususiyeti yok, bulgen narsadan yaratılı turup, onge o tipeke ketkenliği uzur bulma gen. Men uzun akımın da, men uzun ucar narsadan yaratılın gen, kaysar narsadan. Ha indi menem kaysarlık kılaman deyim, ne mi tipeke ketaman deyim, gapı uzur bulma gen mi? Bulma gen. İndi senge de yapma. Senki tuproqsan, uz taşısı paske çüşüsen uzun. Senge batar yıkalı, bu gapin uzur bulmaydı. Kaysar man, men ucarlıyım bor. Men şuna kaman, ne makleyin de. Uzge halal olad şuna kadıp. Hamma kibirdi. Neçem uzur bulmaydı senge bu. Yakşiyem tuproqdan egen sen deyiz buna kodumlar. İblis kuşab, ol adam uzun ne makledin günde. Şunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste etkiler, kullu ümmeti yedhulunel cennete illa men aba. Ümmetimin barchasi cennetke kiradi illa unamaganlar kirmaydi deganlar. Sahobalar ajablandi, ya Rasululloh, "Oman ya Abba, kim cennetke kirishga unamaydi?" Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Man ato'ani dakhala al-janna va man asani faqad aba." Kim menga itoat qilsa, u cennetke kiradi, kim menga osiy bo'lsa, o'sha unamabdi deganlar. Ko'ryapsizmi? Ya'ni, hozir shunday aytsang, cennetke kirish istaysan bilsang, hamma aytadi, "Hada" deydi. Kim cennetke kirishni istamayman deydi. Hiç kim etmedi bu gapti. İlla ki bir ikide ahma bulmasa. Ben ateist, maymundan tarqagan ben deydiganlar. O'shalardan boshqa har qanday inson borki bir ozgina iymoni bor odam jannatga kirishni istayman deydi. Lekin bu istash bilan bo'lmas ekanda. Itoat bilan bo'lar ekan endi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytibdilar. Kim menga itoat qilsa jannatga kiradi. Istasagina emas. Kim menga osiy bo'lsa-chi, ustib tursa ham jahannamga kiradi. U unamabdi deydilar. Keyin aytadi, "Apa, nimaga unamadi u?" An yakuna ma'as sajidin. Sajda qiluvchilar bilan birga bo'lishga unamadi. Qarang. Illa aba an yasjuda demadi. Illa u sajda qilishga unamadi emas. Illa u sajda qiluvchilar bilan birga bo'lishga unamadi. Nimaga mana shu gap keltirilyapti? Ya'ni sajda qiluvchilar bilan birga bo'lish. Sajda qilishga unamaslik demayapti. Mana bu yerda yana bir foyda chiqadi. U bitta odam alayhisalomga kibr qilayotgani yo'q. Loydan yaratilgan shu maxluqingga sajda qilamanmi deb. U ana shu loyga sajda qilayotganlarga ham kibr qilyapti. Ular kim? Farishtalar. Ana shuning uchun Alloh aytayapti, u sajda qiluvchilar bilan birga bo'lishga unamadi. Masalan, bugun bir zodagon odam bor, tasavvur qil. Bir joyga mehmonga bordi, to'ygami, ziyofatgami. Qarasa bir stolda bar kambag'al bechoralar yetiq yamoq kiyganlar o'tiribdi. O'shida shu odam kibrli bo'lsa agar, ana shular bilan birga o'tirishga unamaydi. Men shu yerda o'tiramanmi deydi. Aba ay yakuna ma'al fuqaro deyiladan shunda. Kambag'allar bilan bo'lishga unamayapti bu. Bu o'shanda birinchidan uni to'yga chaqirganga kibr qilayotgan bo'ladi. Ikkinchidan mana shu yerda kambag'allarga kibr qilayotgan bo'ladi. Endi biz farishtalarni kambag'allarga o'xshatayotganimiz yo'q. Bu misol. Iblis bitta odam alayhissalomga kibr qilmagan. U kishiga qo'shib u kishiga sajda qilayotgan mana shu maloyikalarga ham kibr qilyapti. O'shalar bilan birga bo'lishga unamadi deganning foydasi mana shu. Go'yoki iblis aytganki, holat tili bilan-da, og'iz tilida aytmasa ham. Sizlar shunga sajda qilyapsizlarmi? Endi men sizlarga qo'shilib shunga sajda qilishim kerakmi degan. Ana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytgan narsa al-kibr battarul haqq va g'omtun nas deganlar-ku.
kibrda qarang ikkita xislat bor. Birinchisi haqqa unamaydi o'zi. Haqqa kibr qiladi ya'ni. Men loyinga sajda qilmayman degani mana shu haqqa unamaslik. Ikkinchisi odamlarni nazarga ilmaslik deganlar kibrda. Ya'ni shu shunga teng bo'laman men deydi. Men shunga teng qilyapsam, shu bilan bo'lishim kerak men deydi. Odamlar nazarga ilmaydi. Iblis toz mana shu ikkalasi ham bor. Loyinga sajda qilamanmi degani haqqa unamaslik. Nimaga sajda qilsa qilishing kerak-da, haqqa itoat qilsang agar. Endi manovlaring bilan sajda qilamanmi deyish bo'lsa, bu farishtalarga kibr qilib, ularda nazar pisand qilmaslik. Ibn Ashur rahimahulloh mana shu oyatning tafsirida aytganlar, Iblis odamga sajda qilishga rozi bo'lib, maloikalarga teng bo'lgisi kelmadi. Shular bilan qo'shilib, endi men manovga sajda qilishim kerakmi degan. Ikki tomonga kibr ketyapti. Bu dalilki, demak u boshqa birovga ergashishlikdan o'zini katta olardi, deyapti. Ya'ni shu maloikalarga qo'shilib, shularga ergashib men ana shu balchiqqa sajda qilishim kerakmi degan. Bu faqat iblis xislati emas. Iblisni bu tabiati hozir ko'p odamlarni qonida oqyapti. Masalan bir haq gapni eshitsa, bir da'vatchidan yoki bir tolib ilmdanmi, olimdanmi, birinchi o'rinda shu haq gapga kibr qiladi. Bekorini aytibsan deydi, qarab turib haq gapga. Ikkinchi o'rinda qarasangiz, ana shu haq gapga ergashayotgan odamlarga kibr qiladi. Ey, sizlar shunga ergashib yuribsizlarmi deydi. Hayronman ey sizlarga ham. Shuni gapini eshitib yuribsizlar deydi. Go'yoki uzr, u judayam bir yuqori tabaqali odam. Ma'olar go'yoki bu yerdagi to'kilgan kurmak, ana shunaqangi kim qaridagi narsalarni eshitib yuribdi go'yo, ana shunaqa deb kibr qiladi. Ham haqqa kibr qiladi, ham odamlarga, haq ahliga kibr qiladi. Buni har xil hayot sohalarida ko'rishing mumkin. Hozir mana ilm sohasida aytgan bo'lsak, ba'zan hukm sohasida ham ko'rasan. Masalan bir musulmon podshoh bor. Musulmon amir ya'ni. Ana shunda unga kibr qiladiganlar birinchi o'rinda o'zingga kibr qiladi. Kim unga ergashib itoat qilayotganlarga kibr qiladi. Mana Tolut Jolut qissasida qarang, Bani Isroil ularga Alloh Tolut degan bir podshoh jo'natgan. U bir kambag'al odam bo'lgan. Xalqni ichidagi oddiy bir bechora odam bo'lgan. Bani Isroil o'ylaganki, podshoh bir zodagonlardan chiqadi. Qarashsa, ulardan emas, o'sha kambag'al xalqni ichidagi bitta bechora podshoh bo'ldi. Ana shunda Bani Isroil aytgan, "Anna yakunu lahul mulku alayna?" Qayerdan bu kishi podshoh bo'lib qopti bizga degan. O'shanga kibr qilishgan, unga ergashganlarga ham kibr qilishgan. Har sizlar shuni podshoh deb yuribsizlarmi? "Va nahnu ahaqqu bil mulki minhu." Biz haqlimiz-ku mulkka bundan deyishgan. Ana shunday mansabdagi bir haqqoniy insonga kibr qiladiganlar ham topiladi. Ba'zan oilada ko'rasan buni. Masalan bir xotin eriga itoat qilib, erini rozi qilishga harakat qilib yurgan bo'lsa, uni atrofida bir buzg'unchi xotinlar keladi-da, o'sha xotinni va uni erini nazariga ilmay, unga qarab, "Sen shu eri bilan shuning qoshqovog'iga qarab yuraverasanmi, shuni rozi qilaman." Men bo'lsam bir kun ham yashamasdim bu bilan. O'sha zahot ketib borardim. O'sha zahot talog'imni olardim deb, o'zi bir kamtarlik qilib, itoat qilib yurgan ayolni buzishadi. Ana shu sajda qiluvchilar bilan birga bo'lishga unamadi degan iblisning xislati. Itoat qilib, boshni egib o'tirgan odamlar bilan birga bo'lishni istamaydi. O'zini ulardan katta oladi. Men ulardan oliyman men deydi. Bugun hatto ilmliklar ichida mana shu narsa kuzatildi. Bir joyga borsa odamlar uni hurmatini joyiga qo'yib, davran to'g'ridan o'tkazish kerak ekan. Agar chekkaroq joydan o'tirib qolsa men shular bilan o'tiramanmi deydi. Keyin aytdiki, qola ya iblisu malaka alla takuna ma'as-sajidin. U aytdiki, ey iblis, senga nima bo'ldiki sajda qiluvchilar bilan birga bo'lmayapsan? U aytdi, ya'ni Alloh aytdi. Ey iblis deb. Subhanalloh. Alloh uni ismi bilan unga murojaat qilgan, qarang, shaxsan o'ziga deydi-ku. Unga gapirgan. Agar inson qalbida marazi bo'lsa, shaxsan Alloh unga uni ismini aytib murojaat qilsa ham haqni qabul qilmas ekan, qarang. Bugun haqni qabul qilmaydigan odamlarda ba'zilar aytadiki, "Ha, u masalan sendan qabul qilmayapti" deydi. Bir boshqa odam aytsa qabul qilardi deydi masalan. Shuni bilingki, agar qalbida maraz bo'lsa, unga sahobalar aytadimi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarmi? Farishtalar aytadimi? Alloh aytadimi? Shaxsan uni ismi bilan murojaat qilib qabul qilmaydi. To'g'ri, ba'zi bir odam yetkazib bera olmayotganidan qabul qilmayotgan bo'lishi mumkin, lekin agar uni qalbida asl maraz bo'lsa, deyapman, sizni meni qo'ying. Payg'ambar, farishta, Alloh aytsa ham qabul qilmaydi. Dalil bunga mana iblis.
Şu iblis tabiat insanlar var mıken hazır mı? Aytibim ki kaç iblis tabiatları çi yaptı, kaç insanlar ki hazır? Mana şu iblis hislatiyim çüşerdi şunu dedi ki başka insanlar ki. O ki haqt kabul kılmaydı. Yani adam kalbide kibir bulsa, onge kim aytsam kabul kılmaydı. Ana şunu için adam, mana Makka müşrikleri, Allah bizge gapirsin, Allah'ını kureylik, degen talepler ki cevap kılınmagan. Yok ki farişteler de kureylik degen cevaplar, talepler ki. Bana Kur'an tafsirde ot yapmış ki. Şu surede hem ottik. Ular Osmon'a çıkıp tüseyem iman keltirmeydi dedi. Allah'ta kurup keseyem iman keltirmeydi. Çünkü bana iblis iman keltirmeydi. Yani ular iblis tabiatlar. Hiç kaçan buna kanka insanlarga abone madur kısayık iman keltirse gerekli bilmiyim. Şimdi yana bir fayda. Ey iblis deyip Allah onge gâpır yaptı karim. Şahsen ismi bilen. Lekin ahirini mi buladı? Haydal kulüp cehennemi katta kafırları kattası bilen. Ben şunu bir fayda çıkardı ki Allah senge ismin bilen gâpır dedi gene hem Allah senden razı dedi gene mesela. Tasavvukur Allah'ın ağzını işittin. Senge Allah ismini et yaptı. Ey bende palonca de yaptı. Vay Rabbimini işittim. Rabbimini ağzını. Rabbim menge ismi bilen gâpırdı. Uzinen gitme. İhtimal seni umurbat lanetleş için şuna kadar yerken buluşu mümkün. Ben ibliske ismi bilen gâpır yaptı. Ahire de lanetleş için. وَاِنْ اَدْرِي لَعَلَّهُ فِتْنَةٌ لَكُمْ اَمَّتَعُونَ اِلَى حِينَ degan ana shu bo'ladi. Qaydan bilay, ehtimol sizlarga bir fitnadir bu. Bir muddatga berilgan yoki matoqdir. O'zingdan ketib qolishligini Alloh ko'rish uchun. Buni aytishim sababi bugun tushda ko'pincha mana shunaqangi bo'layotgan insonlar bor. Agar bular tegishli xulosa chiqarib bundan o'zini yig'ishtirib olsa yaxshi, shuning uchun aytamiz biz buni. Lekin ba'zilar o'zidan ketib qolib, ana shunda Robbim menga gapirdi, Robbim ismimni aytdi deb keyin o'zini avliyo sanab, ba'zilar bo'lsa keyin menga vahiy kelyapti deb o'radi. Payg'ambarman deb chiqadiganlar bo'ladi, Xudo menam deb o'radi, bor, bor. Ichimda Alloh gapiryapti deydi. Shuning uchun aytyapmiz, Alloh senga ismini aytib, ey palonchi desa ham o'zingdan ketma, chunki oxiri la'natlash uchun senga shunday deyotgan bo'lishi ham mumkin. O'zi haqiqat bo'lsa ham bu hali. Mana iblisga Alloh shaxsan unga ismini aytib gapirganda hech foyda bermadi. Har kimga ham bo'lavermaydi deydi-ku bu. Iblisga bo'lgan, nimaga har kimga ham bo'lavermaydi? Alloh fitnalayman desa ham shunday qilib qo'yadi, fitnalab qo'yadi. Keyin aytdiki, ey iblis Malik, nima bo'ldi senga? Buni har xil ma'nosi bor, Malik deganini. Birinchi ma'nosi lomul milkiya deyiladi. Buni lak deganda, ya'ni egalik lomi. Egalik lomi deganining ma'nosi nima narsaga sen egalik qilib qolding, ey iblis? Ya'ni nima narsang borki, sen nimaga egalik qilib qoldingki, o'sha egalik qilganliging sabab sen bosh tortayotgan bo'lsang. O'zimiz ham aytadik-ku, nima osmon qo'lingdami tashavor deydi. Nima katakonlik qilyapsan deydi yani. Ikkinchi ma'nosi taajjub, malik degani. Masalan bir odam bugun xafa bo'lib o'tirgan bo'lsa yoki bir ishni qilayotgan bo'lsa borib undan taajjublanib, malik nima bo'lyapti sizga deysiz. Ana shu taajjub ma'nosi tinchlikmi deydik-ku o'zimizda ham. Demak iblisga mana shu ma'noda aytilyapti, nima bo'ldi senga tinchlikmi, nega sajda qilyapsan? Uchinchi ma'nosi malik deganda moni nazarda tutilgan. Ya'ni nima monilik qilyapti senga sajda qilishligingga? Nima ma'noi bor? Birinchi ma'nosi ma'lak deganda tavbih deyiladi. Ya'ni tahqir, haqoratlash. Masalan bir odamga bugun gapirasiz-ku, nima balo bo'lgan senga deysiz. Bir odamni 2 marta chaqirsiz, eshitmasa nima balo, karmisan deysiz. Yoki bir odamni uyg'otyapsiz, turmasa nima balo, o'lib qolganmisan deysiz. Haqoratlab nima balo bo'lgan senga deyiladi. Masalan Qur'onda Alloh ma'lakum kayfa tahkumun, nima balo bo'lgan sizlarga, qana hukm qilyapsizlar deydi. Yoki famali haula ilqom laika dunyo fuqona hadisa. Nima bo'lgan mana odamlarga bir gapni tushunmay demaydi deb munofiqlarni Alloh haqoratlagan. Demak, ba'zan nima balo bo'lgan senga degan gap haqoratlash ma'nosida ishlatiladi. Hammasi tushadi bu ma'nolarda. Haqoratlash deysizmi? Tanbih, taajjub deysizmi? Yoki nimaga egalik qilib qolding sen degan ma'nomi? Hammasi tushadi. Muhimi Alloh sababini so'rayapti. Nimaga qilmayapsan? Savol. Alloh bilmaydimi sababini? Biladi. Nimaga qilmayotganini? Nimaga so'rayapti unda? Uni o'zining tilidan chiqarish uchun. Hujjat qoyim qilish uchun unga. Toki agar Alloh uni tilidan chiqarmay, shunday uni o'sha zahoti yo'q bir la'natli varsa, u aytardi-da, "A mendan so'radingmi birog'iz? Nima ekanligini, sababini? Mendan so'ramay hukm o'qiyorasanmi? Menga ham gapirishga huquq berdingmi?" degan bo'lar edi. Ana shuning uchun shunday demasligi uchun Alloh uni o'zining tilidan chiqqan gap bilan unga hukm qo'yish uchun uni so'rayapti sababini. O'zi bilib turibdi, lekin baribir so'rayapti, nimaga qilmayapsan? Mana bugun
sud zalida yoki tergov bo'linmalarida sudya, tergovchi o'zi hamma narsani bilib turadi. Lekin o'sha jinoyatchidan so'raydi-ku, nimaga bunday qilding deydi. U o'zining tilidan iqrorini istaydi uni. Biladi aslida nimaga qildi, qanday qildi, hamma narsa turibdi ma'lumotlar. Ammo o'zining tilidan iqrorini istaydi unga. Vallohi masal ala. Mana shundan chiqadiki, muttaham iblis bo'lsa ham gapirishga huquq berish kerak ekan unga. Olib kelib og'zini bo'ylab qamab yuborilmaydi. Imijimni gumdon qilib yuqib, uni podvalga tiqib. Muttaham iblis bo'lsa ham deyapmiz. Ya'ni ayblanuvchi muttaham degani. Iblis bo'lsa ham va ma'lum bo'lsa ham, oydek ravshan bo'lsa ham iqomatul hujja, hujjat qoyim qilish kerak, gapirishga huquq berish kerak unga. Ammo zolimlar mana shunaqa qilmaydi. Bir odam haqida bir odamlardan eshitadi. Uni o'zidan eshitmaydi. Nima deyapti bu odam, xo'p? Gapir, nima darding bor ichingda seni? Qani o'zingdan eshitdikchisiz, haqingda mana bunaqa gaplar yuribdi, eshitmaydi. Faqat ana shu ko'chada yurgan deydi dedilar, eshitib bir odamga hukm qilib uni gumdon qilib yuboradi. Bu mana shu zolim tog'utlarda bor illat va mana bunaqangi xavorijlarda bor illat. Gapirtirgan qo'ymaydi odamni. Ha, ma'lumki deydi, hukmni o'qib yuboradi. Ha, biz aytyapmiz, haq ahli unaqa bo'lmaydi ekan. Iblisdan bo'lsa ham dardini eshitar ekan, nima deyapsan? Gapirsang ham qani? Unga ham huquq berilar ekan gapirish huquqi. Keyin odam bir odamni o'zidan eshitish kerak ekan baribir. Iblis bo'lsa ham. Birovlardan u haqida emas. Xususan ikki tomon o'rtasidagi janjallarda bitta odam eshitib hukm qilib yuboravermaydi. Mana Alloh Davud alayhissalomga tanbih berdi-ku shunda. Sot surasida o'tdik. Yoki er-xotin muammolarida bitta tomon eshitib hukm qilib yuboravermaydi. Albatta ikki tomon eshitish kerak ularni. Ikkinchi sababi Alloh iblisdan so'rayotganini, uni Alloh majbur qilmagani, unga Alloh ixtiyor berganligini isbot qilish uchun. Ya'ni mana qarang, iblisdan Alloh so'rayapti, nimaga sajda qilmading? So'rayotgani dalilki va u javob beradi hozir, chunki men bunaqaman, bunaqaman, bu bunaqa deydi. Iblisda ixtiyor bo'lgan ekan qilish qilmasligi. Ixtiyor degani shar'iy ixtiyor emas, kavniy ixtiyor, ya'ni Alloh uni majbur qilib iblis qilib qo'ymagan. Uni Alloh sajda qila olmaydigan qilib belini uni tayoqdek qilib qo'ymagan. Uni ixtiyori o'zida bo'lgan. Hech kim uni majbur qilmagan. Ana shuni Alloh isbotladi. Iblis aytdimi shunda? Ha, sen meni majbur qilding-ku sajda qilmaslikka. Meni sajda qilmaydigan qilib yaratding. Shuning uchun sajda qilmadim dedimi? Yo'q. Men sajda qilmayman deb keyin u aytdi-ku dardini, chunki men ulug'man, bu loyiq dedi. Demak, Alloh iblisni majbur qilgani yo'q. U ixtiyori o'zida uni. Buni aytishimiz sababi bugun bir mana shu iblis zurriyotlari chiqyapti. Bunga hozir ham to'xtalamiz. Iblisni mazlum sanaydiganlar. Go'yoki Alloh uni majburlab qo'yganimish, keyin uni o'zi majbur qilib sajda qilmaydigan qilib, ya'ni o'zi keyin la'natlaganimish, o'zi keyin jahannamga tiqarmish. U bechoraning aybi yo'q ekan. Nima qilsin ekan u? Ixtiyor bo'lmagan ekan unda. Ana shunaqa deyuvchilarga javob qilib aytyapmiz-da buni. Ixtiyor bo'lmagan bo'lsa unga, majbur bo'lsa u. Nimaga so'rayapti Alloh undan, nimaga sajda qilmading deb? Nimaga o'shanda aytmayapti u, menga o'zi ixtiyor berdingmi deb? Sendan ko'ra o'shanda uni kallasi yaxshiroq ishlardi javob qaytarishga, agar shunaqa bo'lsa. Meni ixtiyorim yo'q demayapti u. Qilmayman deyapti. Demak, ixtiyor bor uni. Keyin aytadiki, "Alla takuna ma'as sajidin." Sajda qiluvchilar bilan bo'lmasligingga sabab nima? Ana shu oyat bir oyatlarda antas juda deb keladi. Sajda qilishligingga nima monilik qildi? Bir oyatlarda alla takuna yoki alla tasjuda deb keladi. Sajda qilmasligingga yoki sajda qiluvchilar bilan birga bo'lmasligingga deb keladi. Ikkalasining ham vajhi bor. Ya'ni sajda qilishligingdan seni nima man qildi deb tushunsak ham bo'ladi antasjuda oyatlarini. Alla tasjuda yoki alla takuna ma'sajidin oyatlarini bo'lsa, sajda qilmasliging yoki sajda qiluvchilar bilan birga bo'lmasligingning sababi nima deyilayotgan bo'ladi. Demak, ey iblis, sen sajda qiluvchilar bilan birga bo'lmasligingning sababi nima deyapti? Malaka alla takuna ma'sajidin degani ma'nosi. Yana bir foyda. Malaka alla tasjud demadi qarang. Nega sajda qilmayapsan? Alla takuna ma'sajidin. Sajda qiluvchilar bilan birga bo'lishligingning bo'lmasligingning sababi nima deyapti? Ya'ni sajda qiluvchilar bilan birga degan gapni yana keltiryapti. Nimaga shu joyga urg'u berilaveryapti yana? Bu yerda bitta katta foyda chiqadi. Xudo urgan odam deydik-ku ta'bir so'zimizda. Shu Alloh urgan degani ya'ni. Alloh urgan odamni alomati hamma toat qilgan paytda ma'siyat qilib o'tirish ekan. Mana qarang. Alloh aytayapti-ku iblisga. Hamma toat qilib o'tiribdi, mana sajda qiladi deb malaikalar.
Sen o'shalar bilan birga bo'lmayapsan. Malak, nima balo bo'lgan senga? Ana shu Alloh urgan odamlar omad deyapmiz. Toat bilan mashg'ul bo'lib o'tirishgan joyida odamlar bu odam ma'siyat bilan mashg'ul bo'lib o'tiradi. Masalan, Ramazonda kunduzi hamma roza. Buni qarasang, og'iz ochib, roza tutmay, ko'za bo'lib aroq ichib o'tiribdi. Alloh urgan odam ana shunaqa bo'ladi. Hamma yosh u katta erkak, ayol toat bilan mashg'ul bo'lib o'tirgan joyida bu odam ma'siyat bilan shug'ullanib o'tiradi. O'sha toat qilayotganlar bilan birga bo'lmaydi. Shayton mana shunaqa bo'lgan chunki. Shaytonni Alloh urib qo'yganmi? Alloh urib qo'ygan. Mana shunaqa qilganlarni ham Alloh urib qo'ygan odamlar. Ramazonda hamma kechqurun tarovihda, tahajjudda, xatmi Qur'onlar bo'lyapti. Buni qarasangiz fohishaxonada zino qilib yotibdi. Alloh urgan odam mana shunaqa bo'ladi. Hamma toat qilib o'tirgan joyida bu odam ma'siyat qilib o'tiradi. Hamma toat xonada bo'lsa, bu ma'siyat xonada bo'ladi. Mana Ka'b roziyallohu anhu Tabuk g'azovatidan qolib ketganlarida kelgan-ku. U kishi ana shu narsani tushunib qo'rqib ketganlar. Men Madina ko'chalarida yursam deydilar. Sahobalar hammasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan Tabukga jangga ketgan. Madinada ko'chada yo ayollarni ko'rardim deganlar. Uzri bor endi bularda. Yo yosh keksalarni ko'rardim, uzri bor bularda ham. Yoki yosh bolalarni ko'rardim, uzri bor bularda ham. Yoki munofiqlarni ko'rardim deganlar. Hech bir boshqa bir solih mu'minni Madinada o'tirganini ko'rmadim deganlar. Ana shundan qo'rqib ketganlar keyin. Nima bo'ldi menga deganlar. Nima qilyapman bu yerda men? Bari ayollar, bolalar, chollar yoki munofiqlar ichida hamma meyda to'at qilib yuribdi, men bu yerda qolib nima qilyapman deganlar. Qo'rqib ketganlar mana shundan. Ana shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib rostini aytganlar, men hech qanday uzrim yo'q deb qolib ketdim, men nafsimga ergashdim deb. Inson hamma to'at bilan mashg'ulligida, ma'siyat bilan mashg'ul bo'lishligining gunohi og'ir juda ham. Shunga bir misol. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Hurmatun nisa'il mujahidina 'alal qa'idina ka hurmat ummahatihim." Mujohidlarni ayollarining hurmati jangga bormay o'tirganlarga onalarining hurmati kabidir. Ma min rajulin minal qa'idina yakhlufu rajulan minal mujahidin fi ahlihi fayakhunuhu fihim illa nusiba lahu yawmal qiyamati faqila hadha qad kharafaka fi ahlik fakhudh min hasanatihi ma shi'ta. Qaysiki mujohidlarda ortdan qolgan kishi ularning ahlida ularga xiyonat qilsa qiyomat kunida u odam turg'izilarkanda aytilarkan, mana shu seni ahlingdan ortingdan qolib xiyonat qilgan. Uning hasanatlaridan istaganingni ol deyiladi. Endi uni mana qoldiradi, nima deysizlar deganlar. Ya'ni mana qarang. Hamma jangga ketgan, bu orqada pismayib qolib olib, shu jangga ketgan erkaklarni ayollar bilan fitna qilib o'ynashib yuribdi. Hamma to'at bilan mashg'ul, bu ma'siyat bilan mashg'ul. Ana shunda shu odamni qiyomat kuni turg'izilarkanda haligi erkaklarga aytilarkan, buni hasanotdan xohlaganingcha olinglar. Chunki sizlar to'at bilan mashg'ul bo'lib yurgan paytda bu ma'siyat bilan mashg'ul bo'lib yurgan. Olinglar endi. Hamma o'zining ishini qilyapti-da, mana qarang. Ular dunyoda to'at bilan mashg'ul bo'lgandek, oxiratda ham to'at bilan mashg'ul, o'sha unga xiyonat qilganlarda to'atlardan olishyapti. Bu ma'siyat bilan mashg'ul bo'lganmi? Tamam, o'sha ma'siyat bilan jahannamga ketadi endi. Buni juda ham ko'p o'rinlarda misolini topishing mumkin. Masalan, hamma Qur'on o'qiyapti, Qur'on eshityapti, ilm o'qiyapti, ilm eshityapti. Bu odamga qarasang, harom narsani ishlayapti, harom narsani ko'rib turibdi. Mana shu Alloh urgan odamni alomati. Yoki ba'zan oilada ko'rasan. Bir erkak safarda yuribdi masalan. U to'at safarimi yoki ish safarimi, shu xotin bolchaqamni boqay deb yuribdi. To'at o'sha ham. Uyiga kelib qarasa, xotini xiyonat qilib o'tirgan bo'lsa unga. Yo boshqa bilan uyda ushlab oldi yoki xotini qochib ketgan uydan. Eri to'at qilib o'tirgan joyida. Unga isyon qilgan. Ana shu Alloh urgan odamni alomati deyapmiz. U nima qilib yuribdi-yu, sen nima qilib yuribsan qara. Alloh uni nimada mashg'ul qilib qo'ygan? Vaqtda senni qara nimada mashg'ul qilib qo'ygan? Alloh urgan odam mana shunaqa bo'ladi. Alloh hammani to'at bilan mashg'ul qilgan joyida uni ma'siyat bilan mashg'ul qilib qo'yadi. Ana shu hozir iblisda sodir bo'lgan narsa. Shuncha malaikani Alloh to'at bilan mashg'ul qilib qo'ygan, buni bo'lsa ma'siyat bilan mashg'ul qilib qo'ygan. Ana shu uchun shu joyga urg'u berilyapti debman. Sen qo'rqmayapsanmi shundan? Sen shuni ko'rmayapsanmi deganida bu. Shuncha odam sajda qilib o'tirgan joyida, sen sajda qiluvchilar bilan bo'lmaganingni qara. Shu narsa seni qo'rqitmayaptimi iblis degan. Endi uni bahonasini qarang. Keyingi oyatga o'tamiz. Qala lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min solsalin min hama'in masnun. U dedi, men sen bu solsoldan, ya'ni o'sha sopoldan va sasigan balchiqdan yaratgan basharinga
sajda qiladigan bo'lmaganman men, deyapti. Alloh bilan gaplashyapti, demak qarang. Mana shuni yuqorida aytdim. Alloh bilan gaplashsang ham Alloh senga gapiryapti, eshityapsan, sen Allohga gapiryapsan, u eshityapti seni. Bu hech narsa hal qilmaydi. Gaplashib turib jahannamga ketishing mumkin. Dalil mana iblis. Qola qola. Alloh aytdi, iblis aytdi. Eshityapti gapini. Javob qaytaryapti. Hech narsa bo'lmagan, bo'lgan degan nima ekan bu? Fitna bo'lar ekan ehtimol. Javobi nima endi qola? Lam akul li asjuda. Men sajda qiladigan bo'lmaganman men. Qarang, men sajda qilmayman, demayapti ya'ni. Yoki men sajda qilmadim, demayapti. Lam akku degan joyi bor, lam akun. Lam akun degani buni birinchi ma'nosi kaynunat so'zidan olingan. Kaynunat degani bir narsani haqiqati degani. Masalan, koinot deymiz-ku, koinot mana shu kaunun so'zidan olingan. Bir narsani bo'lishi degani. Bo'lganlik. Demak, bunga ko'ra ma'no uni o'tmishda lam bilan keltirgani, ya'ni o'tmishda bo'lmaganman, deyapti-da iblis. Buni ma'nosi shuki, men asli o'tmishim, kaynunatimda sajda qiladigan bo'lmaganman bunga. Nimaga endi qilishim kerak? O'tgan darsda aytgandim. Insonning o'tmishi nima? Tuproq. Iblisning o'tmishi nima? Olov. Qaysi-qaysidan paydo bo'lgan bularda? Tuproq olovdan paydo bo'lganmi? Olov tuproqdan paydo bo'lganmi? Tuproq olovdan yaratilgan. Birinchi olov yaratilgan, keyin tuproq yaratilgan. O'tgan darsda tushuntirdik. Demak, asl kim? Asl olov. Tuproq undan kelib chiqqan narsa. Endi iblis aytayotgan narsa mana shu hozir. Lam akulli asjuda degani men sajda qiladigan bo'lmaganman degani. Ya'ni meni asli xilqatim bunga bo'yinsunadigan emas-ku, deyapti. Ya'ni men olovdanman. Olov tuproqqa bo'yinsunmaydi-ku. Qurtubiy rahmatulloh shuning uchun shu oyatning tafsirida aytganlar, olov tuproqni yeydi-ku. Tuproq olovni yeyolmaydi-ku degani bu degani. Ya'ni mana olovni qarasak, tuproqqa ta'sir o'tkaza oladi, tuproqni kuydirib, kulga aylantira oladi, qattiq olov bilan yoqaversangiz. Ana shuni aytayapti-da iblis, mening kaynunatim degani bu. Ya'ni aslim, xilqatim bunga yo'l bermaydi demoqchi. Bu hozir aytgan gapimizni o'zi, ya'ni men shunaqaman. Ba'zi odamlar eshitadi shunaqa gapni. Men shunaqaman, nima deysan? Men shunaqa qaysarman deydi masalan. Men shunaqa otashimman deydi. Men shunaqa o'jarligim bor deydi-da, o'ziga keyin halollab oladi bu yegmaslikni. Ana shu lam akulli asjud degan ma'nosi. Men sajda qiladigan bo'lmaganman o'zi hech qachon. Tariximda bunaqa narsa bo'lmagan deydi-ku, ana shuni aytyapti. Men hech qachon bu narsa o'tmishimda bo'lmagan bo'lishi mumkin emas. Buni o'tmishda nafiy shuni biling. Kelajakdagi nafiyga ham ishora qiladi. Masalan, bir odamga siz bir narsani gapirsangiz, o'shunda u odam buni qilmayman desa aytadiki, men umrim buno bo'lib bu ishni qilmaganman, endi qilamanmi deydi-ku. Demak, o'tmishida bir ishni qilmaganini endi kelajakda ham qilmasligiga dalil qiladi. Hozir iblis aytayotgan gap ham aynan shu o'zi. Men o'zi tariximda hech qachon olov bo'lib turib, olov o'zi tarixda tuproqqa bo'yin egmagan, endi kelajakimda ham bo'yin egmayman. Demak, buning ma'nosi sajda qiladigan bo'lmaganman men tariximda va qilmayman ham degan. Haqiqatan qilgan yo'q, qarang, qiyomatgacha. Qilmaydi ham haqiqatan. Bugun tilidan iblis gapirayotgan odamlar bor. Ayni mana shu gapni gapiradi. Masalan, ana shu xudo urgan bir bolalarni ko'rasan. Ota-onasi, "Ey bolam, nimaga mana qilmayapsan? Qilmaysanmi?" desa, "Qilmayman, nima deysiz?" deydi. Ana shunda bilginki, buni tilidan iblis gapiryapti. Yoki ba'zan bir ustoz shogirdiga aytadi, "Mana shuni balondek qil, itoat qil menga," desa, "Qilmayman," deydi. Ba'zan xotinlarda ko'rasan, tilini bir qarich qilib ergan shunaqa, "Qilmayman, nima deysiz?" deydi. Keyin battar seni g'azabingni qo'zg'atib, "O'ldirsang o'ldir, qilmayman," deydi. "Ursang ur, qilmayman," deydi. "O'ldirib tashlasang ham qilmayman," deydi. Ana shunda bilingki, bular tildan shayton gapiryapti. U o'zicha o'ziga o'zi uni ham uzrlar bor, mana shaytonni uzri bo'lgandek. "Men chunki shunaqaman. Men otashimman," deydi. "Men olovman," deydi. Siz unga bo'ysunishingiz kerak ekan. Iblis ham hozir shuni istayapti-da, odam unga bo'ysunishi kerak ekan. Kerak bo'lsa Alloh bo'ysunishi kerak iblisga qo'yib bersangiz. Alloh aytmasligi kerak iblisga, sajda qildi. Bugun ham mana shunaqangi odamlarda shuni ko'rasiz. Alloh deb ham to'xtatmaydi. "Ey Alloh aytgan mana buni. Sen itoat qilishing kerak." Masalan, bola bo'lib turib ota-onangga, ota-onang senga itoat qilmaydi. Xotin bo'lib turib sen eringga itoat qilishing kerak, ering senga itoat qilib yurishi emas. Desangiz yo'q. Na oyat aytib to'xtatib bo'ladi, na hadis aytib to'xtatib bo'ladi.
Men ana shunaqaman, bilganingni qilib turaver. Ana shu lam akun li asjuda. Men o'zi umuman sajda qiladigan bo'lmaganman degan ma'nosi. Va bo'lmayman ham degan. Keyin kimga sajda qilmas ekan bu? Li basharin. Basharga sajda qilmayman deyapti. Subhanalloh. Basharga sajda qilmayman dedi-da, undan battarini qilib yuribdi qarang. Sajda qilmadi, yaxshi. Ya'ni yaxshi deganda qanday? Xo'p, o'zicha yaxshi, ya'ni zo'r qildi o'zicha. Lekin baribir shu basharga ketdan quvib yuribdimi? Baribir shu bashar bilan ovora bo'lib yuribdimi? U bilgan, bu basharga bitta sajda qilish buyurdi hozir. Qiyomatgacha uni xizmatini qilishligini taqozo qiladi. Chunki mana maloikalar basharga bitta sajda qilgandan keyin bo'ldi, qiyomatgacha insonning xizmatida ular. Uni amalini yozgan, rizqini taqsimlashda xizmat qilgan, bachadonda ham onani xizmat qilgan, o'lganda ruhini olgan, olib ketgan, jannatga, do'zaxga hammasida maloikalar xizmatda. U ana shundan kibr qilgan. Men hozir bu yerda bitta sajda qilsam, keyin umrbod ana shunga itoat qilib o'tishim kerak degan. Bu illat hozir ham bor mana. Aytibman-ku, mana shunaqa ko'pincha shogirdlar, farzandlar, xotinlar o'zlarining ustidagi unga haqqi bor kishilarga shu bitta pas ket desang, pas ketmaydi nima uchun? Biladiki, hozir bu yerda pas ketish degani umrbod keyin pas ketish kerak degani deydi. Keyin shuni qilmayman deydi. Endi xo'p, o'shani qilmadi iblis mana. Endi nima bo'ldi? Baribir o'sha odamzoddan qutula oldimi? Baribir o'sha odamzod bilan o'ralashibdi-ku mana. Qiyomatgacha shu odamzod bilan ovora. A shu ma'zam odamzod bilan ovora ekansan, baribir. Allohni rozi qilib ovora bo'lsang bo'lmaydi. Mana shu Alloh norozi qilib ovora bo'lgandan ko'ra. Baribir ovora bo'libsan shu bilan o'ralashib yuribsan. Hozir ham odamlarga mana shu gapni aytgim keladi. Sen bitta odamga ana shu osmondan kelib kibr qilasan, ota-onangami, ustozingami, birodaringami, xotin bo'lsang eringami. Lekin dunyoda sen yakka mahov bo'lib yasholmaysan-ku baribir. Somat emas-kusan. Somat degan hammadan behojat. Hech kimsaga hojat tushmaydigan. Baribir kimgadir ishing tushadi-ku. Baribir o'sha kimni duran besh beganani oldiga borib, bo'yinini egib o'tirasan-ku o'shani qoshqovog'iga qarab. Allohni norozi qilib shunaqangi bo'yinini egib birontani qoshqovog'iga qarab o'tirganingdan ko'ra, shu Allohni rozi qilib birovga bo'yinini egsang bo'lmaydimi? Ma'siyat qilan, ma'siyat bilan shu ishni qilganingdan ko'ra, to'at bilan shu ishni qilsang bo'lmaydimi? Iblislar ana shuni tushunmaydi. Mana Nuh alayhissalomning o'g'lining qissasida aytib berdikmi? Voy bola kemaga chiq deyaptilar. Bir qadam shunday osilsa kemaga chiqadi, tortib oladilar Nuh alayhissalom. Suv toshayapti o'zi, bu haligi quruq tahdid ham emas, suv toshgan o'zi. U nima degan? Kibrni qarang, yo'q degan. Men toqqa chiqaman, meni asraydi. A toqqa chiqqandan kemaga chiqqan oson emasmi shu bir qadam? Toqqa chiqish kerak, men yerda kim qayerlarga borib sarson-sargardon va o'zi chiqishga ulgurmaydi ham suv toshayapti. Kibrda mana shunday qildi. Mutakabbirlarni shunaqa bo'ladi. Allohni rozi qilib, oldida turgan bir ishni osongina ishni qilishdan kibr qiladida, keyin undan battarga mubtalo bo'lib kibr qilib, undan qiyinni qilib yuradi baribir. Endi iblis nima uchun basharga sajda qilmayman deb shu yerda bashar degan kalimani ishlatdi? Bu Alloh azza va jalla aytdi-ku, o'shanga javob tarzida. 28-oyatda o'tdik, inni xoliqum basharon, men bashar yarataman degan Alloh. O'zi bashar nima degani biz uni tushuntirdik. Demak, Allohga kesatayapti bu. Shunchidan qarang. Li bashar deb nakra ko'rinishda kelyapti bu. Odam alayhissalom yaratilishlaridan avval nakra bo'lganlar, bu tushunarli. Ya'ni nakra degani noaniq bir mahluq. Qanaqa u bilinmaydi hali. Noaniq narsani nakra deyiladi arab tilida. Ammo hozir u kishi yaratib bo'lindilar, turibdi odam bo'lib mana u kishi. Noaniq narsa emas, ma'lum bir shaxsiyat turibdi hozir. Iblis u kishiga qarang, noaniq tarzda, noaniq shaxsiyat tarzida gapiryapti. Lil inson demayapti masalan. Yoki lil bashar demayapti. Li bashar. Bir taniqlik shaxsiyatni noaniq shaxsiyat tarzida gapirish kibrdan shuni bilmaydi. Bu iblis tilladi. Ya'ni mana masalan bir taniqlik shaxsiyat bor, sizdan so'rashyapti o'shani. Agar shunda mana farishtalarga o'xshab tavozuli bo'lsangiz, aytasiz, ha bu odam paloncha, palon-palon ishlari bor, yaxshi deysiz. Agar shunda iblisga o'xshagan mutakabbir bo'lsangiz, tanimayman deysiz. Qanday tanimaysan? Ot qashqasidek taniqlik. Hamma taniydi, sen ham taniysan, lekin kibringdan taniyman shuni, mana shunaqa, mana shunaqa xislatlari bor deganingga kibring yo'l qo'ymaydi. Shunda sen uni tanimaganlikka olasan o'zingcha. Iblis mana shunaqa qilyapti hozir. Odam alayhissalom bashar deyilgani, Alloh aytgan uni to'g'ri bashar deb. Lekin u hali yaratilishdan avval edi, noaniq edi, shuning uchun bashar dedi Alloh uni. Noaniq bir shaxs ya'ni. Ammo endi yaratildi, hozir bir shaxs bo'lib turibdi, mavjud.
U Alloh aytgan gapda aytibman, o'zing aytganingdek aytibman deyapti-da Allohga. Lekin kibr bilan bashar deb gapiryapti. Mana basharingga deyapti. Bugun odamlarda anovi, manovi deb gapiradi-ku, ana shu kibrdan bo'lgan gaplar, ya'ni. Buni boshqa oyatda ochiqroq ko'rinishda keltirgan Alloh. Iblis aytganki, "Aro'aytaka hazallazi karramta alayya?" Ko'ribsanmi mana shuningni? Mendan mukarram qilganingni. Agar menga imhlat bersang, hamma zurriyotini qit tashlayman uni degan. Mana shu yerda buni gapini ohangini qarang. Manovingni deb gapirgan Allohga. Mendan mukarram hurmatli qilgan mana shuningni ko'ryapsanmi degan. Qiyomatgacha zurriyotini qit tashlayman uni degan. Bu gap mana shu uslub uni kibri qanday oshib-toshib ketganidan qarang. Manovi, anovi, basharing, ana shunaqa pichinglar, kesatishlar ana shunaqa qilib gapirgan Alloh taologa. Bu illat qalbida hasadi, kibri bor har qanday odamda topiladi. Mana Yusuf alayhissalomning akalarida qara. Mayli ular tavba qildi, lekin ibrat tarzida gapiramiz. Yusuf alayhissalom ukalarini Yaqub alayhissalom ko'proq yaxshi ko'rganlar. Shunda akalar bu bilan ukasini otamiz yaxshi ko'ryapti, bizni ajratyapti. Otamiz zolali mubinda degan. Payg'ambar zolali mubinda ekan qarang, bilmas ekan kim yaxshi, kim yomonligini. Aynan shu iblisning illatimi? Alloh bilmas ekan-da iblis aytish bo'yicha, bu odam loydan, u yaxshi emas, iblis olovdan, u yaxshi. Alloh bilmayapti ekan shuni. Buni bunga bo'yin egib yotibdi ekan. Asli aksi bo'lish kerak ekan, bu bunga bo'yin egish kerak ekan. Alloh bilmayapti ekan-da shuni. Iblisni tushuntirmoqchi bo'lyapti ekan Allohga. Ana shu illat deyapmiz mana. Boshqalarda ham topiladi bu. O'zidan aybni istashni o'rniga menda shu nimadir bordirki, menga shunaqa bo'lmayapti deb, yo'q, boshqadan istaydi, boshqani adashganga chiqarib, u go'yoki bilmayapti ekan, haqiqatni ko'rmayapti ekan. Endi qarang, bir gapni ikki kishi gapirar ekan, maqsad ikki xil bo'lar ekan. Mana, bashar degan gapni Alloh gapirdi. Lekin Allohning maqsadi yerda Alloh gapirganda uni taqrirlab gapirmadi, taqrirlar maqsadida. Uni haqiqatni tanishtirib gapirdi. Iblis gapiryapti bashar degan gapni. Alloh aytgan gapni aynan o'zi bu. Lekin taqrirlash ma'nosida gapiryapti. U nakra qilib, noaniq bir shaxs kim qayerdagi deydi-ku, ana shuni qilib gapiryapti. Bitta gapda ikki xil shaxs gapirar ekan, maqsad ikki xilligiga qarab kimgadir bu yaxshi, kimgadir yomon bo'lar ekan. Shundayki davomini ham mana qarang. Alloh gapirgan gapda aynan o'zi. Min solsolim min hama immaslun. Shu balchiqdan iborat sopoldan bo'lgan sen yaratgan basharingga sajda qilmayman deyapti. Alloh gapirgan gapda aynan o'zimi mana shu 28-oyatdagi inni xoliqum basharon min solsolim min hama immaslun. Bir xil gap mana qarang. Lekin Alloh uni haqiqatini tanishtirish uchun gapirgandi. Iblis esa uni haqiqatini taqrirlash uchun gapiryapti. Ana shuni kalimatu haqqin urida bihal batil deyiladi. Haq gap gapirilyapti, lekin undan botil iroda qilinyapti. Bashar, xaloqahulloh, Alloh uni yaratgan, solsoldan yaratgan, hamma immasundan yaratgan, ayni haqiqat gap, Alloh aytgan gapni ayni o'zi. Lekin uni botilda iroda qilib maqsad qilyapti. Masalan, tasavvur qil, bir ko'zi ko'r odam bor, quloqi kar. Sen ba'zan shu odamni haqiqatini tanishtirish uchun unga bir ishoralar qilib, unga gapirayotgan odamlarga aytasanki, "Ey, bu ko'zi ko'r, ko'rmaydi bu yoki quloqi kar, eshitmaydi buni" deysan. Maqsading bu odamni haqiqatini tanishtirib qo'yish odamlarga. Endi bir odam keladi-da, "Ey, ko'r" deydi. "Ey, kar" deydi. Sen aytgan gapda aynan o'zini aytayapti bu ham. Lekin bu uni haqoratlab, istehzo qilib aytayapti. Ana shu hozir aytayotgan narsamiz, bitta gapda ikki kishi gapiradi, ikki xil maqsad bilan. Kimdir taqrirlash uchun gapiradi, kimdir uni tanishtirish uchun gapiradi. Niyatiga qarab olaveradi. Ba'zi odamlar bor, bo'lgan gapni gapiryapman-da deydi. Bor gapni gapiryapman-da. Bor gapni gapirish agar maqsading haqoratlash uchun bo'lsa, bu kibr ekanmi? Iblis ham bor gapni gapirgan. Bashar, solsoldan, hamma immasundan, lekin kibr. Yana bir foyda. Lam akun li asjuda li basharin xalaqtahu. Sen yaratgan bu basharingga sajda qiladigan bo'lmaganman men. Sen yaratgan deyapti qarang. Sen uni yaratgan. Subhanalloh. Iblis bugungi kundagi darvinchilardan yaxshiroq bo'lgan ekan qarang. Iblis aytmadi, "Bu maymuningga sajda qilmayman men" deb. Sen yaratgan deyapti, taolayapti. Uni Alloh yaratdi o'zi ibtidoan. Bu maymundan paydo bo'lmadi bu. Agar shu haqiqat bo'lganda, inson maymundan degan. Iblis o'shanda aytgan bo'lardi, "Bu maymuningga sajda qilmayman men" deb. Shuning uchun aytayapmiz, Iblis bugungi kundagi bu darvinchilardan yaxshiroq bo'lgan. Shuning uchun aytadi-da, shaytonga dars berar inson deb. Inson agar yomon bo'lsa shunaqangi yomon maxluqki, unaqasi yo'q koinotda. Shaytonga dars beradi kerak bo'lsa. Shayton Alloh xoliqligini bilgan. Borliqda yaratuvchi borligini bilyapti mana qarang. Borliq yaratuvchisi paydo bo'lgan demayapti. Insonni Alloh yaratganligini tan olyapti shayton.
uni maymun paydo qilgan, maymundan tarqagan bu demayapti. Endi inson kelib bu gaplarni gapirib qarang. Borliqni yaratuvchi yo'q. Inson maymundan paydo bo'lgan, evolyutsiya mahsuli, natijasi degan gaplarni. Ana shuning uchun aslida shayton kibr qilganda, shayton sezgan insonda mana shunaqangi narsalar bo'lishini. U bilganki, inson o'rganganda, o'tgan darsda hadisda aytdik-ku, bu yoqdan kirgan, bu yoqdan o'tgan inson atrofidan o'rgangan. Bu insondan hali shunaqangi yomonliklar chiqadi, iblisni hatto xayoliga kelmagan yomonliklar. Ana shuni bilib iblis kibr qilgan, sen meni yomon debsan, hali yomonni ko'rasan degan Allohga. Ko'ryapsizmi kibr qayerda? Sen meni yomon debsanmi? Hali yomonni ko'rsataman senga degan. Va ko'rsatdi ham mana. Ana shuning uchun Alloh Qur'onda aytgan, iblis bu odamzodga gumonni tasdiqladi degan. Hali ko'rsataman senga ana shu odamingni degandi-ku. Ko'rsatdi mana odamni, qilgan qilmishlarini. Iblis xayoliga kelmagan ishlarni qilyapti odamlar. Iblislar erkagi erkagi bilan, ayoli ayoli bilan yotmaydi, odam yotyapti. Iblislar hayvon bilan yotmaydi, odam yotyapti. Iblis yaratuvchini inkor qilmaydi, odam inkor qilyapti. Iblis odam maymundan tarqagan demaydi, odam aytyapti. O'zini o'zi aytyapti yana maymundan tarqaganmiz deb. Isbotlayman deganmi deb isbotladi mana. Hay, nima qilish kerak shunga? Ba'zi odamlar bor-ku hozir, ana deydi. Men aytganimdek bo'ldi, ko'rdingmi isbotladimmi deydi. Sen bir narsani isbotlaganing hammasi shunaqa degan emas ekan. Alloh ana shuni istagan, ha isbotlaysan hali ham. O'shanda hozir men aytadi qilsan oxirida, bor ket deydi, isbotla deydi. Lekin Alloh istagan narsa shuydiki, xo'p, o'shanaqasi bo'ladi degani, endi hamma shunaqami? Yo'q. Mu'min bilan iblisni farqi mana shunda ko'rinadi. Bugun ham iblis tabiat odamlar mana shunaqa deydi sizga qarab. Hali sen ana shu zo'r deganingni ko'raman, ko'rsataman senga nima ish qilib yurganini deydi. Xo'p, ko'rsatarsan ham. Nima qilib ko'rsatsang? Mo'min bo'lsa Alloh kechirsin deymiz. Ha, shu darajada yomon bo'lsa, ha shu yomon ekan deymiz. Bu degani hammasi shunaqalar yomon degani emas. Mana bugun ba'zi odamlar eshitasiz. Hijobli idayini ko'rsataman nimalar qilib yurganini deydi. Ko'rsat. Nima qilib ko'rsatsang. O'shanaqa ekan. Shaytonsan-da sen. Ana shu bitta odamni o'zingga o'xshagan iflosligini ko'rsatish uchun orqasidan qo'lib yuraverasan. Namozxonlarning nima qilib yurganini ko'rsataman ham senga deydi. Ko'rsat. Iblissan, iblis bo'lasan. Iblisga o'xshab kibr qilib, ana shular orqasidan qo'lib yurasan bir yomonligini ko'rsatish uchun. Biz uni inkor qilmaymiz, bor yomonlari, lekin ichida yaxshilari ham bor. Demak, mana bundan yana bir foyda chiqadi. Inson birovni ko'ziga ko'rsatib qo'yish uchun ish qilishi iblis xislati. Mana bu ham juda ham kerakli narsa. Ba'zi odamlardan shu tabiat bor. Har sen ko'zingga ko'rsataman deb, ana shuning uchun hech yomonlikdan tap tortmaydi endi. Iblis mana shunaqa bo'lgan. Har senga ko'zingga ko'rsataman, ana shu odamlar nima qilishini deb ana shu uchun Allohga osiy bo'lgan. Keyin aytdiki, xoloqtahu sen uni yaratgan shu basharingga men sajda qiluvchi bo'lmaganman. Nimadan yaratdi? Sol-soldan. Sol-solda aytdik, qurgan loy. Men hamma aytdik, balchiq, masbun sazigan balchiq. Aytganda siz tushuntirdik buni. Endi bu yerda yana bir foyda chiqadi. Insonga xatosini aytilsa, unga o'sha xatosini aytgan kishini yoki boshqa bir to'g'ri insonlarni xatosini kovlash ham iblis xislatidan ekan. Yoki uni o'tmishini kovlash. Mana qarang. Iblisga hozir xatosi aytilyapti. Nimaga sajda qilmayapsan? Uni bahonasini qarang. Chunki bu balchiq ekan, sasigan ekan, loy ekan, sopol ekan. Shu narsa sizga bugun bir toifa odamlarni eslatmayaptimi? Mana shunaqa odamlar bor. Siz unga xatosini aytsangiz, sizga mu'minlarning xatosini ro'kach qiladi. Meni yomonligimni gapirasan, mana. Bularingni qilib yurgan ishini qara deydi. Xo'p, bularni qilgan ishi yomon. Ular senga javob bermaydi. Senga odam deb hozir yaxshilikda ilinib nasihat qilinyapti. Yomonlikdan qaytarilyapti, yaxshilikka buyurilyapti. O'zing qabul qilib amalni qil. Birov yomonligi sen yomon bo'lsang agar, Alloh taolda senga uzr bo'ladimi? Palonchi yomonida, shuncha men ham yomon bo'ldim degan gap ham. Yo'q. Kim yukini ko'tarmaydi. Shuning uchun bunaqangi uslub to'g'ri emas, bu iblisning uslubi. Sen unga bir xatosini aytsang, buning o'zi unaqa deb olish. Odam nima sajda qilmading desa, chunki odaming balchiq deyapti. Ana shunaqa odamlar bor bugun. Sen uni xatosini aytsang, o'sha kuni izingdan tushadi seni. Sen 70 yillik umringni arxivini titkilab chiqadi bitta xatoingni topish uchun seni ham. Ota-onang qolmaydi, qavm qarindoshing qolmaydi. Hamma haqida ma'lumotni yig'adida, tabiiyki, seni ham, qavm qarindoshlaringni ham, xoh jismoniymi, xoh xulqingdanmi, diningdanmi, nimada bo'lsa ham kamchiliklaring chiqib keladi, keyin odamlarga chiqadida, mana buni ahvoli deydi. Nasihat qilgan odamni o'ziga o'sha kuni yo'q dushman bilib, uni aybini izlashni boshlaydi. Mana shu iblis xislati deyapmiz. Odamga sajda qilsa, odamni tagini kovlashni boshlayapti. Uki, aslida tuproqdan balchiq bu, sassiq bu deb.
Yana bir foyda berdi. İnsonni hozirig emas, o'tmishiga qarab gapirib, uni haqoratlash ham iblis xislati ekan. Mana bu ham bugun ko'p odamlarda bor. Qarang, hozir odam alayhissalom balchiqmi? Solsolmi hozir? Shu iblis unga sajda qilish kerak bo'lgan paytda. Yo'q, solsol emas. Jasadi bor inson. Balchiqmi? Yo'q. Masnunmi? Yo'q. Mukarram bir Alloh yaratgan inson. Ammo u o'shani ko'rish qolib tarixga qarayapti. Asli qandayligiga, qayerdan kelib chiqqanligini gapirib yuziga solyapti. Mana shu ham bugun ko'p odamlarda uchraydigan illat debman. Bir odamni hozirga qarmay, o'tmishini kovlab, o'tmishi bilan uni haqoratlaydi. Buning kechagini bunday qilib yuruvdi. Kechagini bunday qilib yurgandi. Bu iblis xislati mana shu. Endi bu yerda zikr qilinmadi, boshqa oyatlarda kelgan xaloqatan minnar va xaloqatahu min tin degan u. Uzrini shunaqa deb bayon qilgan. Meni olovdan yaratding, uni loydan yaratding degan. Ya'ni men undan zo'rman demoqchi bo'lgan. Asli esa bu yolg'on. Chunki asli xilqat jihatdan qarasak ham olov garchi doim tepaga ko'tarilsa-da, lekin faqat kuydirib yo'q qiladi. Tuproq garchi pastga tushsa-da, lekin o'stirib undiradi. Yetishtiradi. Kuydirib yo'q qilmaydi. Demak, shu jihatdan ham aslida biz xato qilgandi. Keyin bir yerda qarang. Modomiki shu Alloh uni yaratganini tan olyapti. Sen uni yaratding, sen meni yaratding deb. Endi men sajda qilmayman deganda, demak, Allohni xatoga chiqarish bor berdi. Sen yaratgan narsalaringni qaysidan afzalligini bilmaysan deyish bu. Allohga aql o'rgatish. Axir Alloh bilmaydimi? Alay alam man xalq. Yaratgan zot o'zi kim kimdan yaxshiligini, kim qanaqaligini. Bu ana shuna qilib Allohga aql o'rgatyapti, sen bilmaysan kim zo'rligini deyapti. Sen iblisga qarab mana bu gaplardan ajablanma. Yeb shuna ham bo'ladimi ey mahluq? Allohga ham aql o'rgatadimi deb. Bugun insonlarni qara. Iblisdan battar ishlarni qilmayapti mana shunaqa Allohga aql o'rgatish. Masalan kelib olib Alloh shu joyida xato qilgan, shuni aytmaslik kerak edi deydigan odamlar bor hozir Qur'ondagi bir gaplarni. Mana kofirlarni o'ldirish haqidagi gaplarni olib tashlash kerak Qur'ondan shuni deydi. Shaytonning gapidan farqi yo'q mana shu odamlarning gapini. Xato qilgan Alloh deyapti. Yoki mana ayollar keladi, yoki ayol sifat erkaklar, ko'p xotinlik oyatlarini shu aytmaslik kerak edi, bekor aytgan shuni deydi. Salgina o'zicha insofli bo'lsa, ha bu o'tmishda edi, hozir olib tashlash kerak uni deydi. Ha, bilmaydimi o'sha Alloh o'sha o'tmishda bo'lishi, hozir yo'q bo'lishi kerak bo'lsa, uni Qur'on qilmaslik kerak edi yoki aytib qo'yardi bu 6 asrdan keyin olib tashlanglar buni masalan deb. Iblisdan farqi yo'q mana shu odamlarda. Bu taqtiyatul xoliq deyiladi. Xoliqni xatokorga chiqarish. Hijob oyatlarini yoqtirmaydi ba'zilar kelib. Rudopaga o'xshab nima kerak? Ana shu joylari noto'g'ri deydi. Shuncha nima aytyapmiz? Iblisdan hech ham ajablanma. Atrofingdagilarga qara. Iblisda aynan mana shu xislatini ko'rasan o'shalarda. Shuningdek, insonni o'zining asl nasabiga qarab boshqalarning asl nasabi pastligini gapirish ham mana shu iblis xislati ekan. Masalan, men kimlardanman bilasanmi deydi ba'zilar. Men kimning bolasiman, sen kimning bolasi bilan gaplashayotganingni bilyapsanmi deydi. Agar mana bu dunyoga botib yurganlari bo'lsa, buni o'zi podshohning bolasi ekanligidan, boshqa ekanligidan faxrlanib shunaqa deydi. Dindorman deb o'ylaganlari bo'lsa, o'zini bir allomaning bolasi, shayxning bolasiman men. Men palon avliyoni zurriyotdanman, payg'ambarning zurriyotdanman. Sen kim bilan gaplashayotganingni bilyapsanmi deb shunaqa qilib kibr qiladi. Mana shu ham iblis xislati degan. Men kimdanman, sen kimdansan? Sen o'zingni teng qilyapsanmi menga? Sen meni oyoq kiyimini paytavosiga arzimaysan deb kibr qilib gapirish aynan shu iblis xislatlari. Yana bir foyda. Insondagi eng yomon jihatiga qarash yaxshi jihatlarini qoldirib, bu ham iblis xislatlaridan ekan. Qarang, Odam alayhissalomning qancha yaxshi xislatlari bor, Alloh yaratdi o'kishdi. Mana farishtalar tanbehdi hattoki, hech kim bilmagan narsalarni gapirdilar Odam alayhissalom. Alloh o'kishiga ilm berdi. Alloh o'z huzuridan ruh kirgizdi Odam alayhissalomga. O'zi ruh pufladi. Alloh Odam alayhissalomni o'z qo'li bilan yaratdi. Boshqa maxluqlarni unaqa yaratmadi. Ana shuncha afzalliklari bo'la turib, o'shalarni ko'rmay, iblis ko'rgan narsasini qarang, balchiq, sopol, sassiq. Maraz odamlar shunaqa bo'ladi. Bir odam mingta yaxshiligi turgan joyda ana shularni ko'rmaydi. Shuncha imtiyozlari bor mana bu odam. Bitta ikkita yomon jihatini, balchiqligini, sassiqligini ko'zga ko'rinadi. Mana oppoq doskani ichiga bitta qora nuqta qo'yib, nimani ko'ryapsan desiz, qora nuqtani deydi. Axir mayerda 2 metrga 2 metr turgan oq joyichi desiz, yo'q, boshqa narsa yo'q deydi. Qop qora narsa turibdi faqat deydi. 2 metrlik, 4 metrlik doskani ichidan, devorni ichidan bitta qora nuqtani gapiradi. Iblis tabiat odamdan mana shunaqa bo'ladi. Axir hozir iblis ko'rmayaptimi? Alloh o'zi unga, Odam alayhissalomga o'zi ruh kirgizdi.
o'z qo'li bilan yaratdi. Shuning uchun boshqa oyatda ana shuni gapirgan. Lima xalaqtu biyadayya, o'z qo'lim bilan yaratgan narsaga nega sajda qilmayapsan deb. Ammo u sajda qilmadi baribir va odam alayhissalomdagi eng shu yomon deyilsa-da endi, shu balchig'idi, sasig'idi degan gaplarni gapiryapti. Endi qizig'i u gapirib ham kifoyalanmadi-da shu joyini. Men chiqaraman ana shu balchiqligini, sasig'ligini degan. Isbotlayman degan. Mana shu ham iblis xislati. Bir odamni bir yomonligini gapiratdi. Endi ko'rasan, ana shuni yomonligini senga isbotlab beraman men deydi. Atay unga fitnalar uyushtiradi, qopqonlar qo'yadi. Keyin ana isbotladim deydi. Shaytonlar mana shular. Bugun masalan bir mu'minlarda yoki bir mu'mina ayol qizlarda ana shunaqa qilib sharmanda qilish uchun tin bilmaydigan bir fosiqlar bor. Ha, u odam senga men malakman dedimi? Men nafsim yo'q dedimi? Farishtaman dedimi? Hol joniga qo'ymaydi bir qizni masalan boshini aylantiradi yoki bir yigitni. Hamma yozishmalarini keyin uni saqlab yuradi. Keyin chiqqanda mana o'sha aytganingni ahvoli deydi. Chiqardimmi deydi. Shayton sanda shunaqa shayton shunaqa qiladi. Allohga o'chakishib ana shunaqa degan. Men ana shu balchiqni balchiqligini chiqaraman degan. Biz aytdik, balchiq qovursang sasiydi. Balchiq ustini yopib qo'ysang, shu balchiqligicha yopilib qolib ketadi, yo'q bo'ladi shu bilan balchiqligi. Qurib-qurib yo'q bo'ladi. Qovursang sasiydi. Biroq mana shunaqa qiladi. Qovlaydi-qovlaydi-da yomonlikni chiqarib, keyin mana yomon ekan. Endi mana shuda yuqorida aytgan narsamizga bir to'xtalaylik. Iblis aytdiki, sen uni loydan yaratding, meni olovdan yaratding dedi. Ya'ni asl xilqatda ham bir-biriga bo'ysunmaydi bu narsalar degan. Bugun ana shuni bir ko'rgan ba'zi johillar iblisni mazlumga chiqaradiganlar paydo bo'libdi. Iblisga nohaqlik qilinganmish. U nima qilsin ekan iblis? Rostdan u olovdan yaratilgan bo'lsa, qayerda ko'rgansan olov pastga qarab yonganini? Nima qilsin u? O'zi noto'g'ri buyruq bo'lgan avvaldan o'zi. Iblisga buyurilmaslik kerak edi bu gap. Deb iblisni mazlum sanaydiganlar chiqqan. Shuni bilingki, bunday odamlarga Allohning adolatini gapirish, iblisning yomonligini gapirish bu narsaning foydasi yo'q. Ular buni hech qachon qabul qilmaydi. Ularga bitta gap aytamiz. Shunga javob bersin. Modam shu qissani bo'lganligiga sen ishonibsan. Haqiqatdan Alloh bor ekan, ishonibsan. Iblis bor ekan, ishonibsan. Iblis bilan shunaqa voqealar sodir bo'lgan ekan, ishonibsan. Faqat nohaqlik bo'lgan debsan. Endi aytaylik, farazan, nohaqlik bo'pti ham iblisga. Alloh uni o'zi shunaqa qilib qilmaydigan qilib yaratibdi-da, keyin qilmading deb turib la'natlab yubordi. Sen aytgandek bo'lsin. Xo'p, shunday bo'lib endi jahannamga kirib ketsa ham iblis. Nima qo'lingdan keladi? Aytaylik, sen aytgandek Alloh ana shunaqa qilib yaratar ekanda, shunaqa qilib o'zi uni la'natlab yubor ekanda, shunaqa qilib jahannamga tiqavorar ekan. Sen ham xuddi shunaqa qiladi, nima deysan? Sen ishonasanki shu Alloh shunaqa qilar ekan, ha? Ha. Bo'ldi, sen ham shunday qiladi. Qo'yinda nima keladi? Bor, Alloh zolimdi. E bu nohaq Allohdi, aytmaydi. Sen ham shunaqa qilib yaratgan, seni bugun mana shunaqa deb iblisni mazlum deyishingni bilib turib yaratgan. Va bugun seni ham shunaqa dedirtirgan, va ertaga ana shunaqa deding deb jahannamga iblising bilan qo'shib tiqib yuboradi, nima deysan? Nima qila olasan? Sen Alloh shunaqa deysan, shunaqa qiladi senga ham. O'shanga rozimisan? Yo'q, noroziman desa, unda bo'yningni egib, shohingni qayirib iblisga o'xshamasdan. Yalin, yolvor, meni ana shunaqa qilmadi. Alloh ana shuni istaydi sendan. Qilmaydi keyin shunaqa desang agar. Ha, bu bitta shunaqa qilsin meni ham desang, yaxshi, shunaqa qiladi, iblisga qo'shib seni ham. Shuni bilingki, bu koinotga biz bu dunyoga keldikmi? Bizdan so'ralmadi, to'g'rimi? Kelasanmi shu dunyoga, nima qilayotma deysan deb. Bizni olib kelindi shu dunyoga. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi olib kelindik. Xuddi shunday, xohlaymizmi, xohlamaymizmi o'lamiz. Xuddi shunday, xohlaymizmi, xohlamaymizmi tirilamiz. Xuddi shunday, xohlaymizmi, xohlamaymizmi Alloh ket degan joyga ketamiz ertaga qiyomatda. Nima qila olasan? Kimga dardingni aytasan? Borliqda bir boshqa iloh bormiki, Allohdan seni qutqarib olsa sen zulm qilyapsan bu bandaga deb. U Alloh zulm qilmaydi, lekin bular uni tushunmaydi. Shuning uchun men o'sha uslubda gapiryapman. Darding kimga aytasan? Yo'qmi dardingni aytadigan hech kimsa boshqa? Bo'ldi, unda shohingni qayirib, yalin yolvor, meni unaqa qilmadi, Alloh unaqa qilmaydi seni. Ammo bunaqa qilib o'zingcha o'zingni mazlum sanab, iblisni mazlum sanab shohingni chiqarsang, shu shohing bilan qo'shib jahannamga tiqadi. Shuning uchun Alloh Qur'onda aytganku, kim Alloh menga yordam bermaydi deb o'ylasa, ana shunaqa Allohga alami kelsa, ya'ni shiftga arqonni tortsinda, o'zini osib olsin degan. Summal yandur hal yudhibanna kayduhu ma yagid. So'ngir qarasinchi, buni bu nayrangi alamini ketkazadimikan degan. Ana shu Allohga alami zadalarga aytyapti. Alaming kelsa o'zingni osib ol, shu dunyo ana shunaqa nohaq dunyo ekan, zulm ustiga qurilgan ekan bu dunyo desang, osib ol o'zingni.
to'g'ri kelasan oldimga ko'rsataman keyin deyapti. Anam kelish qanaqaligini. Bunaqa odamlar bilan mana shunaqa muomaladan boshqa muomala foyda bermaydi. Allohning adolatidan gapirasizmi, iblisning nohaqligidanmi? Foydasi yo'q. Bularga shu bitta gap shu, o'zing nosvor. Qutul shu zulm dunyodan. Ko'ramiz qanaqaga borar ekansan. Endi Alloh nima dedi iblisga? Qala fahruj minha fa innaka rajim. U aytdiki, bas sen u yerdan shu zahoti chiq. Sen rajim bo'lganliging uchun. Mana hali ham Allohning gapini eshityapti iblis. Lekin o'zi la'nati bu bo'ldi. U yerdan chiq, qayerdan chiqish kerak iblis? Birinchisi jannatda bo'lgan degan, jannatdan chiq. Iblis jannatda nima qiladi? Siz iblis insonga o'xshagan nafsi bor uning ham. U ham yeydi, ichadi, ko'payadi, shahvati bor iblisda ham. Farishtalardagi emas u. Maishat qilib yurgandi u, yo'qoldi dedi Alloh shunda. Demak, qarang, mana inson ma'siyat sabab ne'matdan mahrum bo'lar ekan. Ikkinchisi farishtalar olamidan, malaul a'lo deyiladi. O'sha yerdan tur yo'qol degan. Chiq yo'qol bu yerdan dedi. Mana bu ham bir foyda. Inson ma'siyati sabab oliy maqomdan mahrum bo'lar ekan. Uchinchisi samovatlardan yo'qol degan. Chunki samovatlar deydi o'sha farishtalar olami ham. Shuning uchun boshqa oyatda aytgan fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. U osmonlardan tush deganman. Tush deb gapirgan. Demak, tepada bo'lganda u pastga tushyapti. Sen u yerda takabbur qilishligingga haqqing yo'q degan. Takabburlarda joy emas osmon. Kibr, kibriyo Allohning xislati. Unga tavozu bilan erishiladi. Ya'ni Alloh huzuriga yetishlik uchun pastga tushish kerak. Mana sajda qilib. Shunchidan subhana robbiyal a'lo deymiz sajdada. Oliylik Allohga biz pastamiz deymiz. Ana shu bilan Alloh bizni ham darajatimizni ko'taradi keyin. Lekin bunga kibr bilan erishilmaydi. Kibr qilgach pastga tushirib qo'yadi. Sen harakatda bo'lmoqchimisan deb maqsadiga zid qilib uni pastga haydaydi. Ana shuning uchun qiyomatda aytilgan mutakabburlar hammaning oyog'ining tagida chumoldek bo'lib mahsharga yig'iladi. Chunki tepaga ko'tarilaman degan odam pastga tushiriladi. Bu Allohning buyrug'i, u yerdan chiq yo'qol degani, bu mana sajda qilgandagi kabi shar'iy buyruq emas. Unga itoat qilsa bo'ladigan, osiy bo'lsa bo'ladigan bu kavniy buyruq bu. Ya'ni ixtiyor yo'q endi. Xohlasa xohlamasa tamom haydaladi. Chiq u yerdan bu chiqib ketadi endi. Ixtiyor yo'q chiqish chiqmaslikka. Mana shu yerdan bir narsaga qarang. Itoating bilan qilmagan narsangni baribir burning yerga ishqalib qilar ekansan. Shuni odamga o'xshab bir Allohni rozi qilib, o'zingga ham foyda, itoat bilan qilsang bo'lmaydimi? Mana shuncha osmon bilan yerni yaratgan paytda Alloh nima degan osmon bilan yerga qarab? Itiya tov'an aw karha. Xoh itoatinglar bilan, xoh majburlangan holda meni amrimga kelinglar degan. Ya'ni o'zingdan bir itoating bilan kelsang kel, bo'lmasam shohingni qayirib olib kelamiz deganda bu, majburlab bo'lsa ham. O'shanda shu osmon bilan yer iblisdan va bugun kofirlardan yaxshi aql farosati bo'lgan ekan, atayna to'in, itoatimiz bilan kelamiz mana degan. Ular bilganda baribir kelinadi Alloh ta'miriga. Shohingni qayirib bo'lsa ham olib keladi bo'lmasam. Ana shuning uchun o'zida bilib kelgan. Iblis ham mana qarang debman. Allohning ixtiyoriy buyrug'iga sajda qilmadi. Itoat qilmadi ya'ni. Ixtiyor bor. Majbur bu itoat qilyapti men. Chiq tur yo'qol deganda chiqib tur yo'qolyaptimi? A shuni buyruqdi, itoatdi, ixtiyor bilan qilib Alloh rozi qilsa bo'lmaydimi? Bugun ham odamlarga aytiladigan gap shu, yuqorida aytganim shu iblisni mazmun sanayotganlarga. Sen o'zingcha Allohni zolim sanab, iblisni ham o'zingni ham mazmun sanab shu dunyodan o'tib ketasan. Alloh o'l degan kuni o'lasan, tiril degan kuni tirilasan. Keyin shu shohingdan sudrab jahannamga olib ketilasan. Baribir u hukmdan chiqa olmaysan. G'azzoliy rahmatulloh oyatning tafsirida aytganlar, mavjudotlar komilligi amrni qabul qilishda ko'rinadi deganlar. Mukallaflar komilligi esa savobni qabul qilishda ko'rinadi. Kim haqni qabul qilmasa, haq olamidan haydaladi. Chiqariladi, uni chiqarilishi la'natlanishligidir, xuddiki iblis chiqarib la'natlangandek deganlar. Ya'ni mavjudotlar mana Allohning amrini qabul qilgan dedik-ku, uning komilligi shunda. Mukallaflar degani ya'ni insoniyat. Uni komilligi insoniyat mahluqlar yoki iblisga o'xshagan mana shunaqa mukallaf mahluqlar savobni qabul qilish, ya'ni mana shuni qilsam savob bo'ladi deb qiladi u. Uni komilligan shunda ko'rinadi. Illoki buni yerga ishqab qildirish shart emas uni ya'ni. Va kimda kim agar Allohning amrini qabul qilmasa, haq maydondan chiqadi u. Xuddiki iblis mana chiqarib yuborilgandek. Bugun buni juda ham ko'p sohada tasdiqini ko'rasiz. Kibr qilgan odam maydondan supurib tashlanadi shuning. Xuddiki mana iblis malaul a'lodan supurib chiqarib yuborilgandek. Ilmda kibr qilgan odam o'zidan ilmligiga tan bermaydi. Ilm maydonidan supurib olib chiqib tashlanadi. Jihodda kibr qilgan odam
Buzdan yaxshiroqqa itoat qilmang. Jihod maydonidan supurib olib chiqib tashlanadi. Ana Alloh iblisga qanday fahruj minha fa innaka rajim degan. Tur yo'qol yerdan, sen haydalgansan degan. Ana shuni bugun shunday qarang, ilm maydonida, dinga xizmatdagi har qanday sohada. Ilm bilan xizmat maydonidami? Mol bilan xizmat maydonidami? Jihod bilan dinga xizmat maydonidami? Kibr qilganlar ana shunday tur yo'qol yerdan deb olib chiqib tashlanadi. Maydonda uni uniga boshqa odamlar olib kelinadi. Hamma sohada. Kibr qilganga joy yo'q bu dinga xizmat maydonida. Mana shuni aytayapti Azzoli. Kim Allohning amrini qabul qilmasa, haq olamidan chiqarib yuboriladi. Fahruj min hadidunga qarab Alloh. Chiq u yerdan. Fa ma yakunu laka anta takabbara fiha. U yerda o'tirib olib kibr qilishga sen haqqing yo'q deydi. Endi Alloh shuni fa bilan keltirgani shu zahoti chiq degan. Fahruj min hadiyapti. Hoziroq chiq. Hech muhlat yo'q. Keyin fa innaka rajim. Yana bitta fa keldi mana shu yerda. Fa. Bu endi sababiyat fosi degani. Sen rajimliging sabab chiq. Rajimlik nima degani? Rajim mubolag'a sig'asi, xuddiki rahim mana mubolag'a sig'asi-ku. Alloh rahim, iblis rajim. Ya'ni rajim degani haydalgan, haqir, quvg'indi, toshbo'ron qilingan degani. O'tgan darsda o'tdik. 17-oyatda hafiznaha min kulli shaytonir rajim dedik-ku. O'shanda buni sharhladik. Endi qayerda bo'lsa u haydalanadi ya'ni. Quvladi, haqoratlanadi degani. Endi Alloh uni mubolag'a sig'asida rajimsan sen degani. Xuddiki mana rahim mubolag'a sig'asi dedik-ku, utta rahimlik. Rajim utta haqir haydalgan, toshbo'ron qilingan degani. Unga Alloh buni ism qilib qo'ydi yana. Rajimsan sen deb. Turjam sen endi toshbo'ron qilinasan, haydalasan demayapti. Sen shunaqasan deyapti. Mana shunda o'zi ma'lum bo'lgandiki, bu endi isloh bo'lmaydi. Chunki Alloh bunga rajimlikni ism qilib qo'ydi. Bu doim shunaqa bo'ladi endi degani. Sayyid Jubayr rahimahulloh shoyatning tafsirida aytganlar, Alloh uni haydagach la'natlab, uni surati o'zgarib qolgan ekan. Avval maloyikalarga o'xshagan chiroyli ko'rinishda bo'lgan, endi haqir, xunuk ko'rinishga kirgizib qo'yilgan. O'shanda u shunday bir ingragan ekan, bundan alami kelibdi, baqirgan. Dunyodagi har qanday ovoz ana o'sha ingragandan chiqqan ovozgan. Ya'ni ovoz degandan maqsad bu yerda kuy qo'shiq ovozlari, musiqa ovozlari, ana shu iblisda ingragandan chiqqan ovoz degan. Keyin aytdiki, va inna alayka la'nata ila yawmiddin. Va albatta seni ustingdan la'nat bor yawmiddinga qadar. Seni ustingdan degani ustidan yog'iladi endi la'nat uni. La'nat Allohning rahmatidan quvilgani, Allohning g'azabi degan ya'ni. Sot surasida o'tdik, la'nati degan. Mening la'natim yog'iladi senga. Bu yerda bo'lsa la'nat deyapti. La'natim demayapti. Buni ma'nosi ikkalasini jamlaganda la'natulloh va malaika va nas ajmain degan. Allohning la'nati, malaikalarning la'nati va hamma odamlarning ham la'nati. Mana haqni berkitganlar haqida Alloh shunday degan-ku, yal'anuhumulloh va yal'alahumul la'inun. Alloh la'natlaydi va barcha la'natlovchilar la'natlaydi degan. Demak, ana shu Sot surasidagi la'natim deganda Allohning o'zining la'nati bo'lishi, al-la'na degani bo'lsa hamma boshqalarning la'nati bo'lishi. Shuning uchun men doim shayton alayhi la'nat deb gapiramiz. Ibn Javzi rahimahulloh shoyatning tafsirida aytganlar, Allohning Alloh alif lam bilan keltirdi. Bu degani osmon va yerdagi barcha la'nat seni ustingga bo'ladi degani. Endi insonga shu yerda bir savol tug'iladi-ku, bu qo'rqib ketmaganmi shu gapdan? Endi men ma'lummanmi men? Endi men qiyomatgacha la'natlamanmi? Bu la'nat nima degani? U Allohning umuman rahmi kelmaydi endi unga degani. Shu narsa uni qo'rqitmaganmi degan bir savol tug'iladi-ku. Buni javobini bilishni istasang, bugun la'nat uni qo'rqitmayotgan odamlarga qara. Masalan, Alloh haqni berkitgan odamlarda aytgan, yal'anuhumulloh va yal'anuhumul la'inun. Haqni berkitganlarni Alloh la'natlaydi va barcha la'natlovchilar la'natlaydi degan. Shunga qaramay haqni berkitib yurishibdimi? O'lguncha haqni berkitib o'lib ketyaptimi? Demak, bundan ajablanma. Mana iblis ham xuddi shunaqa yuraveradi, ha nima qilibdi la'natlangan ekanman deydi deb. Unga Alloh muhlat berib qo'yganda qiyomatgacha, shuning uchun buning ta'sirini sezmaydi u. La'nat bo'lsa la'natda yuraveradi. Yoki masalan, erkak kishi xotiniga norozi bo'lsa, xotinidan norozi bo'lib uxlasa erkak kishi. Tonggacha farishtalar o'sha ayolni la'natlaydi degan. Haq norozi bo'lsa endi. Ha bugun qancha erkaklar xotinini qarg'ab yotibdi. Lekin yuraveradi, qarg'avurdi. Qo'rqadimi o'shanda? Yo'q. O'lib qolsam nima bo'ladi hozir norozi bo'lib, la'nat bo'lib? Endi men shu umr bo'yi la'nat bo'lib yuraveramanmi? O'ylamaydi, yuraveradi. Shuning uchun ham hech ham iblis bunaqangi narsadan g'amga tushgan, o'ylamaganmi deb ta'ajjublanma ya'ni. O'ylamaydi ekan mana. Iblis tabiat bo'lsa o'ylamaydi.
Lanet olsa lanetler bir uğra. Kim ila yevmi din. Din günü geçe dedi. Din, hesap günü yani. Bana şundan bilindi ki bu kıyamet keçe bu indi ıslah olmayıydı. Çünkü Allah uzun hükümünü okudu. Kıyamet keçe senge lanetim degeni bol de indi sen düzelmeysen degeni. Bana şöyle demeyi yukarıda etkenim, iblisisti mazlum seni degeniler çıkardı. Bu Allah uzun hükümünü okudu ki bunu deydi. Allah bilip okudu hükümünü. O uzayan bile oturup duruyor, uzayan düzelmezli yine. Çünkü hiç hem bu yüzden iblisisti mazlum değil miydi? Uzun istedir şunu bu. Kıyamet keçe malum buluştu, Allah hükümünü okudu şunu için. Şimdi savun. Sen o şey hesap günü geçe lanetlengen sen de yani değil mi? Hesap gününden ki lanet kurtarılan bundan. Mesela bir işte falan geçe de sen. Şimdi o şeyden ki tuhtaş gerek yok. Değil mi? Kıyamattan ki lanet tuhtaydı mı öyle isten? Subhanallah bazı bir tutbucu kelleler anşunaki fahamını çıkarıp yaptı. O zaman zaten hayal ki kilerde uylamazdım ben şu fahamını. Bugün Mısır'daki diyordu. Azhar Üniversitesi'ni kettelerden biri. Bana şunu ayeti yaptı. Varit Rabbina mümkün yağfir li iblis yavmil kıyama deydi. İhtimal var. Kıyamet günde Rabbimiz iblis deyem keçir varışı mümkün deyipti. Hele alayım mı yaptı? İblis deyem keçir varışı mümkün deyipti. Çünkü etken yavmi din geçir anetleyemem deyipti. Mesela sen bugün bir insan geçsin. Keç keçe senden bir narazı mı desin? Yeterlip de razı olup keçin mümkün deyip gelip çıkardı ki deyipti. İblis deyem Allah kıyamet keçe narazı iken. Bu kıyamettekin keçir varadın deyipti. Bütün insaniyette bu adaştırırken de keçir varırken bunlar. Çünkü insaniyet cehennem gidemeye gider onda. Öyle değil mi keçir varsa onda? Kattasın keçir varırken de ki cehennem ne kadar yaratırın ya onda? Kuryasın mı? Kendi fahamlar çıkardın insandan. Hadi yapmam ki iblis ki ders bir adım adamı koyu versin. Kıyamet keçe senge lanetim digene kıyamette sen keçir varamam digenemez. Çünkü de kıyamette ne de yaptı karın Allah buyurdu. Kıyamet keçe de mi yaptı? Yevmuddin hesap günü geçe lanetim de yaptı. Bu digene senge hesap günü geçe lanet kıyamman da keyin hisobingni qiyomatda qilaman degani. Endi kattasi yo'da boshlanadi degani. Kechirib yuboraman degani emas bu. Ana shuning uchun ham qiyomat degan lafzni ishlatmay, din degan lafzni ishlatdi. Buki hisob. Seni hisobingni hozir ko'rmayman degani bu. Hisobing qiyomatga qoladi degani. Ungacha nima qilasan? Ungacha lanat bo'lib, o'sha hisobingni og'irlashtirib yuraverasan degani. O'ylama sen kechirilyapman deb Alloh senga qo'yib qo'yganligida. Yo'q. Aksincha hisobingni og'irlashtiryapti to o'sha kunga qadar. Undan keyin kechirib yuboradi degani emas bu. Çünkü işletilirken lafzlarına etmek kılıç gereği de kıyamet geçe demeye, hesap günü geçe de yapma. Hesabın yok da diyeyim. Ben şunu tafsirde İbn-i Cevziye başka olan bana etken, senge şu hesap günü geçe muhlet bir hemen, cezayın uşanda aşaddi buladık yani. Dip tafsir kılıçken. Şimdi Allah'ın sözü etken de bularken karın, kıyamet geçe sen melun sen dedi, bu yani sen ıslah bulmayı dedi. Çünkü bana şu gapki niçin min yıllar buldu Allah buladı. İblis haliyem iblisliğini kılıp, melunliğini kılıp yürüttü. Allah aytgan narsa bo'lar ekan ana shunday. Hech kimsa unga to'sqinlik qila olmaydi. Vazifamiz nima bizda? Alloh aytgan bo'lsa shunday qilgan bo'lar ekanmiz deb yuraverishmi? Yo'q, Alloh ana shulardan qilib qo'yma bizni deb yalinib yolvorish. Bizning vazifamiz mana shu. Alloh o'shanaqa ekan deb Allohga to'nkib qo'yish emas. Endi keyingi oyatda, 36-oyatda iblisni yana bir yalin